Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar va abituriyentlar. Demak, matematika fanidan 25 may kuni, demak, ikkinchi smenada o'tkazilgan sertifikat savollari tahlilini ko'rishni boshlaymiz. Demak, bu savollar Ruslanbek o'quv markazi tomonidan tuzib chiqilgan. Ularga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Birinchi masala. Agar a va b natural sonlar uchun a bilan b ni ko'paytmas 2 ni kubi 3/5 esa 7 ni kvadrati bo'lsa, bu e kub, mana bu ikkita son e kubining eng kichik qiymatini topishimiz kerak ekan. Xo'p, bu uchun mana bu formuladan foydalanamiz birinchi o'rinda. Demak, ikkita soni ko'paytmasi berilgan bo'lsa bizlarda, bu ularning e kublari va e kublari ko'paytmasiga teng. Demak, shundan foydalanib, mana bu ikkita sonni hozir ikkita qismga ajratib olishimiz mumkin. Ya'ni a ni o'zini alohida, b ni o'zini alohida. Demak, a ni o'zini tanlash orqali yozadigan bo'lsam, 2 ni birinchisi 3 bo'lsa, kvadratini olsak, 7 dan bitta olamiz. B ni bo'lsa, endi e'tibor beringlar. Ko'paytirganda 2 ni kubini berish kerak. Demak, mana bu yoqda birinchisi yozildimi, b ga 2 ni kvadratini olishga majburmiz. Xo'p, 3 bo'lsa, kubini olishimiz kerak. Sabab, chunki darajalarni qo'shganda 5 berish kerak. 7 dan bo'lsa yana bitta olsak, ya'ni ko'paytma o'zgarishsiz qoladi mana shunaqa vaziyatda. Endi masalan shartiga qaytsak, ya'ni so'ralgan narsaga, ya'ni so'ralgan savolni ishlaydigan bo'lsak, e kukni topishimiz kerak mana shu ikkita sondan foydalanib. Demak, e kuk bu vaziyatda xo'p, ikkalasida qatnashganning eng katta darajasini olishimiz kerak edi e kuk topishda. Demak, bunda 2 ni birinchisi 2 ni kvadrati. Bu vaziyatda 2 ni kvadratini olishimiz kerak bo'ladi. Uchlarga qaraydigan bo'lsak, 3 kvadrati 3 kubi. Demak, bundan 3 kubini olamiz. 7 ning darajasi bir xil, shundan bittasini olib qo'ysak yetarli. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsak, 2 ni kvadrati 4, bu 27 kara, demak 7. Demak, bu shunda, xo'p, 28 kara 27 756 degan javob bo'ladi. Demak, bu C kalitda turibdi. Ikkinchi masala. A ni qiymati kubinchi ilduz ostida 12, B ni qiymati ilduz ostida 6 va C ni qiymati 2 oltinchi ilduz ostida 3 bo'ladigan bo'lsa, mana bu ifodani qiymatini topishimiz kerak soddalashtirib. Xo'p, buni ishlash uchun birinchi o'rinda qilishimiz kerak bo'lgan narsa mana bu ABC'lar taqqoslab olishimiz kerak. Sababi mana bu yoqda modul turgani uchun. Ya'ni moduldan ochayotganda bularni, ya'ni o'zaro taqqoslab olishimiz kerak bo'ladi birinchi o'rinda. Demak, e'tibor beraylik nimaga? Mana bu 6-darajali ilduz, mana bu 2-darajali ilduz bo'lsa, kub ilduz turibdi. Hammasini 6-darajali ilduzga ko'taradigan bo'lsak, biz irratsional qismdan, ya'ni haqiqiy sonni o'tib olamiz. Demak, mana buni 6-darajaga ko'tarib oladigan bo'lsam, bu shunda 12 ni kvadrati, ya'ni 144 bo'lib qoladi. Mana buni 6-darajaga ko'tarib oladigan bo'lsak, bu 6 ni kubi bo'lib qoladi, bu 216 degani. Ya'ni mana bu 2 bordi, buni 6-darajaga ko'taradigan bo'lsak, 6 bilan 2 qisqarib ketsa, mana bu yoqda 3 qoldi. Shundan 6 ni kubilik kelib chiqdi. Xo'p, ana endi mana buni ham 6-darajaga ko'tarib oladigan bo'lsak, natijada 2 ni 6-si ko'paytirilgan 3. Xo'p, 2 ni 6-si bu 64 kara 3 degani bu 192 bo'lib qolar ekan. Ya'ni endi hozir bu yoqda ABC'lar o'rtasidagi munosabatni aniqlab olamiz. Ko'rinib turibdi, endi mana bu joyda eng kichigi A ekan, keyin undan kattasi C ekan, undan kattasi B. Ya'ni sonlar taqqoslasak mana shunaqa ko'rinishda bo'lib qoldi. Endi shundan foydalanib surat soddalashtirib olamiz. A minus B qaraydigan bo'lsak, buni bunday qilib yozib olsak ham bo'ladi. B C A ko'rinishda. A minus B ni qaraydigan bo'lsak, A B dan kichik son, mana ko'rib turibsizlar. Demak, buni ochganda modul ichidan doim musbat son chiqishi kerak. B minus A ko'rinishda ochishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana buni B minus A ko'rinishda ochdik. Plus. Xo'p, mana bu ikkinchini. Ya'ni bu B minus C turibdi. Demak, B minus C e'tibor beradigan bo'lsak, B dan C katta son. Buni demak moduldan chiqarganda o'zgarishsiz qoladi. Ya'ni B minus C ko'rinishda bo'lib qoldi bu. Mana bunga o'tadigan bo'lsak, A minus C ga, demak, bu yoqda e'tibor bersak, A C dan kichik son. Demak, buni ochganda A minus C emas, C minus A ko'rinishda bo'lib qoladi mana bu ifoda. C minus A ko'rinishda bo'lib qoldi. Minus 2A. Demak, A ni o'zi musbat son, o'zini shundoq chiqarib yuborsak bo'ladi. Xo'p, ana endi eng muhim joyi, mahrajga e'tibor beradigan bo'lsak, A minus 2. A ni o'zi kubinchi ilduz ostida 12 turibdi, bizlarda e'tibor beringlar. Demak, A ni o'zi mana bu yoqdan yozaman, kubinchi ilduz ostida 12 bo'lsa, biza undan 2 ni ayirishimiz kerak bo'lyapti.
Tasavvur qilinglar, mana bunday qilib qo'yaman. Xo'p, shu joyda ko'pincha ildiz 12 bilan 2 ni taqqoslasam yetarli. Shundan foydalanib A-2 ni qiymatini baholashim mumkin bo'ladi. Xo'p, ko'pincha ildiz 12 turaversa, mana bu narsani o'zini ko'pincha ildiz 8 da yozishim mumkin. Ya'ni bundan kelib chiqib aytishimiz mumkin, A2 dan katta sonligini A2 dan katta son bo'lsa, mana bu moduldan A-2 ni o'zi chiqadi. Plus, endi ikkinchi modul bilan qiziqamiz. B bilan 4 ni qiymatini taqqoslab ko'rishimiz kerak. Demak, B ni qiymatini yozib olaman mana bu joydan ildiz 6. 4 ni qiymatini o'zini ildiz 16 yozishimiz mumkin. Ya'ni bunda ko'rinib turibdi, 4 ni qiymati ildiz 6 dan katta, ya'ni B dan kattaligi. Bundan kelib chiqib aytishimiz mumkin, mana bu ifodani ochganda, ya'ni soddalashtirgan payti bu 4 minus B ko'rinishda ochiladi. Plus C-2 ni ko'radigan bo'lsak, C ni qiymati 2 kubin 6 ildiz ostida 3 bo'ladigan bo'lsa, mana bu yoqda 2, ya'ni mana C va 2 ni taqqoslayapman o'zaro. Endi bu 2 ga qandaydir son ko'paytirilgan. Baribir bu bilsak 2 dan katta son bo'ladi. Nechchiligi aniq emas, lekin 2 dan katta sonligi aniq mana buni. Demak, bundan nimani aytish mumkin? Mana bu C-2 ifoda o'zidagi ochiladi, ya'ni musbat bo'lgani uchun. Demak, bu C-2 ligicha ochildi. Xo'p, asosiy qismi yechildi masalani. Ana endi buni oddiygina soddalashtirib qo'ysak yetarli. Ochib chiqaman yuqoridagilari. Xo'p, B minus A plus B minus C. Minus ta'sir qildirsak mana bunga, demak bu C plus A bo'ldi, minus 2 ko'rinishda turibdi. Mahraj soddalashtiradigan bo'lsak, mahrajda A minus 2 lar mana bular mana qisqarib ketadigan bo'lsa, A minus B plus C bo'lib qoldi mahraj o'zida. Yuqorini soddalashtiraman. Demak, B ga B ni qo'shsak 2 ta B. Xo'p, e'tibor beraylik. Mana bu ala qisqarib ketadigan bo'lsa, minus 2 ni o'zi qoldi. Demak, C bilan ishlaymiz ana endi. Minus 2 C qoldi mana bu joyda. Mahraj bo'lsa A minus B plus C ligicha turibdi. E'tibor beringlar, mana shu holatda mana bu suratdan 2 ni olib chiqadigan bo'lsam, B minus A minus C bo'lib qoldi. Mahraj bo'lsa A minus B plus C. Xo'p, endi e'tibor beramiz. Mana bu 2 bundan minus chiqarib oladigan bo'lsak, shunda bu demak A minus B plus C ko'rinishiga o'tib qoladi. Mahraj bo'lsa A minus B plus C ko'rinishda mana ko'rinib turibdi. Mana bu yoqda demak surat bilan mahraj bir xil bo'lib qoldi. Bular demak qisqartirib oladigan bo'lsak, bu minus 2 bo'lib qoladi. Xo'p, demak minus 2 degan kalit A kalitda turibdi. Uchinchi masala. Uchinchi masalada ikki sohil orasidagi masofa 24 kilometrga teng. Motorli qayiq borib kelishi uchun, ya'ni sohilga borib kelishi uchun jami 9 soat vaqt sarfladi. Oqim tezligi 2 kilometr taqsim soat bo'lsa, motorli qayiqning turg'un suvdagi tezligi oqim tezligidan necha marta katta deb savol qo'yilgan. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz masofa bor ekan, S barobar 24 kilometr. Va jami vaqt bor, teng 9 soat. Va oqim tezligi bor ekan, masala shartida bu 2 V oqim deb qo'ydim mana buni, kilometr taqsim soat. Endi masala shartida 9 soat ichida borib qaytib keldi deyilgan. Demak, mana buni ikkita sohil deydigan bo'lsak, ya'ni bunisini A degaylik, mana bunisini mana B deb olaylik. Ular orasidagi masofa mana bu 24 kilometr bo'ladigan bo'lsa, borayotganda mana daryo deyilgan bu yoqda shartiga e'tibor berishimiz kerak. Agar mana shu joyda ko'l yoki oddiygina bir oqmaydigan suv bo'lsa, oqim tezligi olinmay ketiladi. Ya'ni daryo bo'lgandan keyin oqim tezligini ham qo'shib olish shart mana bu yoqda. Xo'p, birinchi tasavvur qilaylik, daryodagi oqayotgan suv A shahardan B shaharga qarab, ya'ni chapdan o'ngga qarab nisbatda mana shunaqa holatda oqayotgan bo'lsin. Ya'ni kater mana bu yoqdan chiqdi mana V desak uni tezligini, oqim tezligi ham mana V0 shu kater tezligi bilan bir xil. Bu vaziyatda ikkalasini tezlik yo'nalishlari bir xil bo'lgani uchun bular tezliklarni qo'shib olamiz. Ya'ni umumiy tezlik shunda V plus V oqim bo'lib qoldi. Shunga ketgan vaqtda birorta bir T degaylik, orasidagi masofa 24 kilometr. Xo'p, endi B shaharga bordi. Endi masalan shartda borib keldi degan. Borishini ko'rdik mana bu holatda. Endi kelishini ko'radigan bo'lsak, mana B shahardan mana bu liniyada, ya'ni B dan A ga qarab yo'lga chiqqan paytda oqim tezligi o'zgarishsiz qoladi unda. Faqat kater oqimga qarshi harakatlanadi.
Demak, oqimga qarshi harakatlanganda tezliklar o'zaro ayrilib ketardi. Ya'ni kater tezligini mana bu yoqda mana v deb oladigan bo'lsak, bu yoqda shunda umumiy tezlik, natijaviy tezlik v minus v0 bo'lib qoldi. E'tibor berishimiz kerak bitta narsaga. Mana bu yoqda jami vaqt 9 soat deyilgandi. Borishga qanchadir t vaqt sarflagan bo'lsa, xo'p, qaytish uchun jami 9 soat bo'ladigan bo'lsa, mana bunga ketgan vaqtni ayirib tashlasam bo'ldi. Ya'ni bunga 9 minus t soat vaqt sarflabdi. Demak, birinchi tenglamani o'zidan mana bu joydan mana t ni topib olaylik oddiygina. T ni topib olsak 24 taqsim v plus v oqim bo'lib qoldi. Endi ikkinchi tenglamani o'zidan 9 minus t ni topib olaylik. 9 minus t ni topadigan bo'lsak, demak, mana bu ifoda bu tarafa bo'lish bo'lib o'tadigan bo'lsa, 24 taqsim v minus v oqim bo'lib qoldi. Demak, endi mana bu ikkita parametr bilan ishlayman. Xo'p, bu yoqdan yozaman. T teng 24 taqsim v plus v oqim bo'lib qoldi. 9 minus t teng 24 taqsim v minus v oqim bo'lib qoldi. Endi mana bu ikkita narsani shundoq qo'shib oladigan bo'lsak, e'tibor bering, mana tela qisqarib ketdi. Natijada nima hosil bo'ladi? Demak, bu tarafda 9 qoldi, teng bo'lar ekan 24 taqsim, demak, v minus v plus v0 plus 24 taqsim v minus v0 bo'lib qoldi. Demak, buni ishlaymiz. v0 qiymati yuqorida yozib qo'ydim, 2 ga teng edi. O'rniga keltirib qo'yaman. Demak, 9 teng bo'ldi 24 taqsim v minus v plus 2 plus v0 o'rniga 2 ni keltirib qo'ydim mana bu yoqdan yuqorida. Plus 24 taqsim v minus 2 bo'lib qoldi. Ana endi 24 da bo'lib olsak ham bo'ladi, shundoq. 24 da bittada bo'lib oladigan bo'lsak, natijada 9 taqsim 24 bo'ldi. Bu yoqda bo'lsa 1 taqsim v plus 2 plus 1 taqsim v minus 2. Mahraj beraman. Bunga demak v minus 2, mana bunga v plus 2 ni. Natijada xo'p, natijasini mana bu yoqdan yozib ketamiz. V minus 2 ni mahraj beradigan bo'lsak, yuqorida 9 taqsim 24 teng bo'lib qoldi. V minus 2 plus v plus 2. Mahraj bo'lsa v kvadrat minus 4 teng bo'lib qoladi. Xo'p, bu yoqda mana ikkilar qisqar ketish ko'rinib qoldi. Proporsiya qilib o'ramiz. 9 ta v kvadrat minus 36 teng bo'lib qoldi. 2 v ga buni ko'paytiradigan bo'lsam 48 ta v bo'lib qolar ekan. Demak, bundan 9 ta v kvadrat minus 36 minus 48 ta v ni bu yoqqa yig'sam teng 0 bo'lib qoldi. Xo'p, mana shu joyda hisob kitobni o'zlaringizga qoldiraman. V ni qiymatini topsak 6 kilometr taqsim soat bo'lib qoladi. Ya'ni bu V ni qiymati oddiygina kvadrat tenglamadan chiqarish mumkin. V ni faqat manfiy qiymatini olmaysiz, chunki tezlik manfiy bo'lishi mumkin emas. Xo'p, ya'ni bu V kater tezligi bo'lib qoldi bu. Endi masala shartiga qaytamiz endi. Masala shartida e'tibor berib qarasak, motorli qayiqning turg'un suvdagi tezligi oqim tezligidan necha marta katta degan. Ya'ni turg'un suvdagi tezligi mana shu 6. Ya'ni V kater taqsim V oqimi topib ber degan, masalan, shartni oddiy qilib aytganda. V kater tezligi 6, oqim tezligi bo'lsa mana bu joyda 2 ga teng edi. O'rniga keltirib qo'yadigan bo'lsam 3 bo'lib qoladi. Demak, kater tezligi oqim tezligidan 3 marta katta degani bo'ladi bu. Xo'p, bu bo'lsa A kalitda turgan ekan. 4-chi masala yechimini ko'radigan bo'lsak, 6 ta bir xil shisha idishning hajmi, ikkita boshqa shisha idishning hajmining 90% ga teng bo'lsa, bitta shisha idishning hajmi bitta bochka hajmining necha foiziga teng? U yoqda ikkita bochka hajmining debdi. Xo'p, bu nima degani? Mana 6 ta bir xil idish bo'lsa, bitta idish hajmini birorta bir A deb oladigan bo'lsak, 6 tasini hajmi shunda 6 ko'paytirilgan A bo'ladi. Xo'p, ikkinchi idish hajmini B deb oladigan bo'lsak, ikkita idish deyilgan. Demak, buni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, shu ikkita idishi, ya'ni ikkita bochkan hajmi bo'lib qoldi bu. Va shuni 90% ga teng debdi endi. Ya'ni mana buni 90% ga teng. 6 ta idish hajmi. Teng deb aytgan, shu uchun teng qo'yaman ikkalasini. Demak, bu 4-chi masala. Xo'p, endi bu yoqda A bilan B ni o'rtasidagi o'zaro bog'lanishni topib olsak yetarli. Mana buni qisqartirib oladigan bo'lsam hozir bu yoqda 3 qoldi. Demak, shunda 3 ta A teng 0.9 ta B bo'lsa, xo'p, buni 3 ga bo'lib yuboraylik yana. 3 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, A teng 0.3 ta B bo'lib qoldi. Xo'p, masala shartida nimani so'ragan bizlardan? Bitta shisha idishning hajmi bitta bochka hajmining necha foiziga teng?
Ya'ni bitta shisha idishning hajmi bitta bochka hajmining nechi foiziga teng desa, shuni shundoq ikkala tarafini bunday mana 100 ga ko'paytirib oladigan bo'lsak, shunda mana 100 ta teng 30 ta b bo'lib qoldi. Demak, mana bu narsani ma'nosi oddiy proporsiya qilib topsam ham bo'ladi. Ya'ni bitta shisha idishning hajmi 30% ga teng degani bo'lib qoladi. Ya'ni mana bu yoqda 30 ta b chiqqani uchun. Demak, shuni aytib ketishimiz mumkin. Mana buni 30% deb. 30% degan kalit, demak, C kalitda turibdi. Navbatdagi masala yechimini ko'rishni boshlaymiz. Xo'p, 5-masala. 5-masalada endi oddiy arifmetika ekan bu. Mayli, ko'rib ketaveramiz shuni ham. 0,25 ni minus 1 taqsim ikkinchisi ko'paytirilgan 3 minus birinchisi plus 0,5 ni minus ikkinchisi ko'paytirilgan 9 minus 1 taqsim ikkinchisi. Demak, mana bu narsani o'zini 1 taqsim 4 ni minus 1 taqsim ikkinchisi qilib yozib olsam, 3 minus birinchisi degani bu 1 taqsim 3 degani plus. Mana bu narsani o'zini mana 1 taqsim 2 qilib olsam 0,5 shuni minus ikkinchisi. Ko'paytirilgan 9 minus 1 taqsim ikkinchisi degani 1 taqsim 9 2 dan birinchisi degani bilan bir xil bo'lib qoladi. Xo'p, mana bu narsaga e'tibor beraylik. Minus daraja bo'ldimi, u almashadi kasr bo'lsa. Ya'ni 4 taqsim 1 bo'ldi. Va bu yoqda darajada 2 dan 1 turibdi. 2 dan 1 degani bu ildiz degani. Ko'paytirilgan 3 dan 1 plus. Mana bunga e'tibor beradigan bo'lsak, demak bu 2 taqsim 1 bo'ladi, darajasida 2 turibdi. Ya'ni minus yo'q bo'lgan hisobiga kasr almashdi. Ko'paytirilgan. Mana bu 1 taqsim ildizda 9 degani. Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak, bu 2 ko'paytirilgan 3 dan 1 plus mana bu 4 ko'paytirilgan, demak 1 taqsim 3 bo'lib qoldi. Xo'p. Buni yozib ketishimiz mumkin 6 ko'paytirilgan 3 dan 1 ko'rinishda. Demak 3 bilan 6 qisqaradigan bo'lsa, javob 2 ga teng bo'lib qoladi. Demak 2 degan javob masalada hozir qo'limizdagi faylda C kalitda turgan ekan. Bu javob 2 bo'lib qoladi. Navbatdagi 6-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. Demak, 6-masala hisoblang deb mana bunaqa ko'rinishdagi mana ildiz berilibdi. Xo'p, birinchi o'rinda bunga mahraj berishga shoshilmaymiz bunaqa masala kelganda. Oddiygina irratsionallikdan qutqaraylik. Irratsionallikdan qutqaradigan bo'lsak, ya'ni mana buni, ya'ni mahrajni qo'shmasiga ko'paytirishimiz kerak, ya'ni minusligiga. Xo'p, natijada bu 4 ko'paytirilgan ildizda 13 minus 3 bo'lsa yuqorida, ya'ni ildizda 13 minus 3 ga ko'paytirib bo'lyapman oddiy qilib aytganda. Mahrajda bo'lsa ildizda 13 plus 3, ildizda 13 minus 3. Ikkinchi kasrni ham irratsionallikdan qutqaramiz mahrajini. Demak, buni mahrajida minus ishora turgani uchun uni plusliga ko'paytirib bo'laman. Bu ildizda 13 minus 2, ildizda 13 plus 2. Soddalashtiraylik buni. Demak, 4 ko'paytirilgan ildizda 13 minus 3, mahrajga e'tibor beradigan bo'lsak, a minus b plus c formula. Demak, kvadratlar ayirmasi formulasi. Buni yozishim mumkin 10 ildizda 13 kvadrati minus 3 kvadrati deb. Bu natijada 13 minus 9 bo'lib qoladi 3 kvadrati. Minus yuqorida ikkinchi kasr yozaman. Ildizda 13 plus 2 bo'lib qoldi. Mahraj bo'lsa 13 minus 4. Yana shu a kvadrat minus b kvadrat formula bo'yicha. E'tibor beraylik, mana bu ifodani qiymati 4. Mana bu ifodani qiymati 9. 4 bilan 4, 9 bilan 9. Ya'ni masalani o'zi tayyor qilib berilgan qisqarishi. Shuni faqat to'g'ri yo'ldan olib kelsak bo'ldi. Xo'p, soddalashtirib qo'yamiz davomini. Yuqorida, ya'ni birinchi kasrdan ildizda 13 minus 3 qoldi. Minus ikkinchi kasrda mana bu qoldi. Ildizda 13 plus 2 qoldi. Qavs ochib olsak shundoq. Ildizda 13 minus 3 minus ildizda 13 minus 2 bo'lib qoldi. Ildizda 13 ga ketadigan bo'lsa, natija minus 5 ga teng bo'lib qoladi. Xo'p, bu D kalitda turibdi. Navbatdagi masalaning yechimini ko'rishni boshlaymiz. 7-masalada. Xo'p, kubinchi ildiz ostida 2 plus ildizda 5 plus kubinchi ildiz ostida 2 minus ildizda 5. Mana shuni hisoblangda bergan masala shartda. Xo'p, ikkala tarafda kub bo'lgani uchun mana shuni birorta bir x o'zgaruvchi qilib belgilaymanda, ikkala tarafni kub oshiraman. Demak, bu tarafini kub oshiradigan bo'lsak, bu tarafni ham kub oshiramiz. Natijada endi mana shu joyda mana bitta formulani eslatib o'tib ketaman, ya'ni qaysi formula? A ni kubi plus b ni kubini biza mana bunday. Ya'ni a ni kubi plus b ni kubini aniqrog'i a ni kubi plus b ni kubi plus 3ab a plus b ko'rinishda yozsak bo'ladi. Shundan foydalanamiz mana bunda ham. Demak, birinchisini kubi
kub bilan 3-darajali ildizga sarf ketadigan bo'lsa, 2 plus ildizda 5 qoldi, plus o'rta. Ana endi mana buni kubini ishlaydigan bo'lsak, 2 minus ildizda 5 bo'ldi, mana bu narsaning kubi. Kub bilan kub ildiz sarf ketdi. Plus 3 ko'paytirilgan mana bu joyda. Birinchisi, ya'ni mana buni A deb belgilab oldik, mana buni B deb belgilab oldik. Birinchisi. Xo'p, 2 plus ildizda 5 edi, ikkinchisi bo'lsa 2 minus ildizda 5 bo'lib turibdi. Shu x kubga teng ekan. Endi mana bu joyda e'tibor berasizlar. Mana A plus B ni o'zi masalani shartda yuqorida, mana bu yoqda yozib qo'yaman. A bilan B ni o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak, shu dastlab x ga teng edi. Shuning uchun mana bu joyda ko'paytirilgan x ni ham yozib ketamiz. Natijada ildizlar 5 ta qisqaradigan bo'lsa, bu 4 plus 3 ko'paytirilgan kubinchi ildiz ostida. Mana bu joyda 4 minus 5 bo'lib qoldi. Ko'paytirilgan x teng x kub ekan. Xo'p, bu yoqdan yozamiz. 4 plus 3 ko'paytirilgan minus 1 ko'paytirilgan x teng x kub ifodaga kelamiz. Natijada. Xo'p, buni soddalashtiradigan bo'lsak, 4 minus 3x teng x kub bo'lib qoldi. Xo'p, endi buni tanlashdan topib qo'ysangizda bo'ladi. Mana oddiygina x qiymati birligi ko'rinib turibdi bu joyda. Yoki ikkinchi taraf olib o'tib, ko'paytuvchi ajratib oddiygina qilib ko'rsatsa ham bo'ladi x ning birligini. Demak, umumiy holatda mana bu masalaning javobi 1 bo'lib qoladi degani bu. Xo'p, shunda 1 degan javob C kalitda turibdi. Xo'p, navbatdagi masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 8-masala. Arifmetik progressiyada A4 plus A17 ning qiymati 17 ga teng va S14 minus S3 qiymati 77 bo'lsa, va keyin mana bu yoqda aka ni qiymati berilibdi 2023 ligi. So'ralgan savol ildiz ostida k ni qiymati nima chiqadi deyilgan. Xo'p, buni ishlash uchun birinchi o'rinda mana bu ikkinchi ifodaga e'tibor beraylik. S14 degani bu A1 dan toki A14 gacha bo'lgan yig'indi. S3 bo'ladigan bo'lsa, bu 1 dan 3 gacha bo'lgan yig'indi. Demak, bu ikkalasini ayirib oladigan bo'lsak, natijada mana bu 3 gacha bo'lgan qism qisqarib ketadi va natijada nima qoladi? A3 dan toki mana bu joyda mana oxirgisi A14 gacha bo'lgan yig'indi hosil bo'lib qoladi bizlarda. Ya'ni oxirgisi mana A6 plus A14 desak, mana shuni qiymati mana shartga ko'ra 77 ga teng. Ya'ni bu hozir S14 minus S3 qiymati bo'lib qoldi. Shu 77 ga teng ekan. Xo'p, endi e'tibor beraylik. Bu vaziyatda A3 ham qisqarib ketdi mana bu joyda. A3 ham shart emas. A4 bilan A14 yig'indisiga. Ya'ni bu nima degani? Arifmetik progressiyani asosiy xossasiga ko'ra, ya'ni indeksda yig'indisi teng bo'lsa, shu hadli nomerlar yig'indisi ham teng. Ya'ni buni yozish mumkin 2A9 ko'rinishida. Xo'p, hozir 4 dan 14 gacha bo'lgan qismda e'tibor beraylik. Bizlarda mana bu 10 ta yig'indi bor. Shular har bittasini o'rniga 2A9 ni qo'yib ketishimiz mumkin. Shu vaziyatda nima bo'lib qoladi? Demak, 2A9 ko'paytirilgan, mana bu yoqda mana 5 ta bo'ldi va o'rtada A9 o'zi ham bor. Mana bu yoqda mana A9 esa 77 bo'lib qoldi bu. Natijada общий hisobda mana 11 ta A9 teng 77 bo'ladigan bo'lsa, A9 qiymati 7 ga teng bo'lib qoladi. Bu degani A1 plus 8 ta D ni qiymati 7 degani. Xo'p, bu turaversin hozircha. Endi dastlabki shartga qarayman, mana bundan foydalanaman. Ya'ni bu yoqdan yozib olaman. A4 plus A17 ni qiymati 17 bo'lsa, A1 plus demak 8 ta D ni qiymati 7 bo'lgan. Demak, shundan hozir A1 va D ni qiymatini topib olsak, K ni qiymatini topishimiz oddiy bo'lib qoladi. Buni yozishim mumkin. Demak, общий hisobda yozib ketaman birdaniga. 2A1 plus demak mana bunda 3 ta D, bunda 16 ta D. Ya'ni mana bu 19 ta D teng 17 bo'lsa, bu yoqda demak A1 plus 8 ta D ni qiymati 7 bo'lib qoldi. Pastdagi ifodani shundoq ikkiga ko'paytirib ayirib oladigan bo'lsak, nima hosil bo'ladi? 3 ta D ni qiymati 3 va D ni qiymati 1 bo'lib qolar ekan. D ni qiymati 1 bo'lsa, mana bu joyga demak keltirib qo'yadigan bo'lsam, natijada 1 plus 8 ta demak D ni qiymati 7 bo'lib qoldi. Demak, bundan 8 ta D teng 6 bo'ladi, 8
bo'lib qoldi. Mana bu yoqda adashib ketdik. A1 plus D ni o'rniga qo'yamizda bir. Demak 8 karra 1 teng 7 bo'lsa, A1 plus 8 teng 7, bundan A1 qiymati minus 1 bo'lib qolar ekan. Demak A1 bilan D ni qiymati chiqdi. Endi mana bundan foydalanaman mana tenglikdan. Demak AK ni yozishim mumkin mana bu joydan. Demak bu A1 plus D ko'paytirilgan n minus 1 ta. Endi n o'rnida, indeks o'rnida mana bu yoqda k turibdi. K minus 1 mana shu ifoda shartga ko'ra 2023 teng. Xo'p, o'rniga keltirib qo'yaman. Demak A1 o'rniga minus 1, D ni o'rniga 1 qo'yaman. Ko'paytirilgan K minus 1 teng 2023 bo'ladigan bo'lsa, natijada minus 1 plus K minus 1 teng 2023 bo'ladigan bo'lsa, endi bundan K ni qiymati oddiy. 2025 ga tengligi ko'rinib qoladi. Masala shartida ilzosda K so'ralgan. Bu degani ilzosda 2025 dan necha chiqadi degani. Bu 45 bo'lib qoladi. Demak, yakuniy javob 45 ga teng bo'ldi. Bu B kalitda turibdi. Navbatdagi 9-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 9-masalani yechimini ko'rsak, agar geometrik progressiyada B4 minus B1 qiymati 52 va B7 minus B1 qiymati 1456 bo'lsa, S6 ni qiymatini topib ber degan. Xo'p, nima qilamiz? Birinchi o'rinda mana buni soddalashtiraylik. Demak, buni yozishim mumkin B1 q kub minus B1 teng 52 ko'rinishda. Endi mana buni ham B1 ko'paygan q6 minus B1 teng 1456 yozib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, birinchi tenglikdan B1 qavsdan tashqariga chiqarib qo'yadigan bo'lsam, bu yoqda quni kubi minus 1 teng bo'ldi 52 ga. Makrajdan bo'lsa, bundan ham demak B1 olib chiqadigan bo'lsak, natijada nima hosil bo'ladi? Quni 6-si minus 1 teng 1456 bo'lib qoladi. Endi e'tibor beringlar, mana shu vaziyatda pastdagi ifodani yuqoridagi ifodaga bo'lib o'raman, ya'ni sistemani bo'lib o'raman. Nima bo'ladi natijada? B1lar qisqarib ketadi, yuqorida q6 minus 1, pastda q kub minus 1 teng 1456 taqsim 52 bo'lib qoladi. Xo'p, mana bu q6 minus 1 o'zini ikkita qavsda ajratishim mumkin. Q kub minus 1, q kub plus 1 taqsim makrajda quni kubi minus 1. Demak, mana buni hisoblaydigan bo'lsak 28 bo'lib qoldi. Bular bir xil. Qisqaradigan bo'lsa, endi quni qiymati 1 chiqsa olmay ketamiz. Plus 1 teng demak 28 bo'lsa, demak q kub teng 27 bo'lsa, quni qiymati 3. Demak, bu hech qanaqa nimaga makrajni o'qib qo'ymaydi. Demak, quni qiymatini 3 olib ketishimiz mumkin degani bu. Xo'p, ana endi B1 qiymatini topib olaylik. B1 qiymatini mana bu joyga keltirib qo'yaman. Ya'ni mana bu joyga. Birinchi sistemaga keltirib qo'ying. Demak, shunda B1 ko'paytirilgan quni kubi 3 ni kubi minus 1 teng 52 bo'ladigan bo'lsa, B1 ko'paytirilgan 26 teng 52 degani bu. B1 qiymati 2 bo'lib qoladi. Geometrik progressiyada ham, arifmetik progressiyada ham birinchi hadi bilan uni makraji yoki uni ayirmasi bo'lsa, istalgan nomerli hadini topish mumkin. Ya'ni istalgan savolga javob topsa bo'ladi. S6 ni so'raydimi yoki boshqa savol beradimi, ahamiyati yo'q. Demak, hozir S6 ni qiymatini topadigan bo'lsak, formuladan foydalanaman. S6 degani bu B1 ko'paytirilgan Q6 minus 1 taqsim Q minus 1 degani bu ifoda. Xo'p, B1 qiymati mana bu yoqda mana 2 chiqdi. O'rniga qo'yaman. 2 ko'paytirilgan. Demak, Qni qiymati 3 chiqqandi. Bu 3 6-si minus 1 bo'ldi. Makraj bo'lsa Q minus 1, ya'ni 3 minus 1. Mana bu 2 bilan qisqarib ketadigan bo'lsa, demak, natijada 3 ni 6-si minus 1, demak, 729 minus 1 728 bo'lib qoladi. 728 degan javob, demak, D kalitda turibdi. Navbatdagi 10-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 10-masala. Agar x qiymati 6 bo'lsa, 1 taqsim ilzosda x plus ilzosda 2 minus 1 taqsim ilzosda x minus ilzosda 2 ni minus ikkinchisi. Mana shuni qiymatini topish so'ralgan. Xo'p, bunda birdaniga x o'rniga 6 ni qo'yib yuborish desak, sal osonroq, birmuncha osonroq bo'lib chiqadi. Ya'ni yozuvi ham sal kamroq bo'ladi. Lekin oxirigacha mana bu buni algebraik ifoda qilib soddalashtirib, oxirida qo'ysa ham javob chiqaveradi. Xo'p, birdaniga x o'rniga 6 ni qo'yib yuboramiz.
Natijada 1 taqsim ildizda 6 plus ildizda 2 minus 1 taqsim ildizda 6 minus ildizda 2. Shuni ikkinchi darajasi. Xo'p, mahraj beramiz desak ham bo'ladi, irratsionallikdan qutqaramiz desak ham bo'ladi. Ikkalasi ham bor, bitta narsa bo'lib ketadi. Demak, mahraj beradigan bo'lsak, ildizda 6 plus ildizda 2. Natijada nima bo'ladi? Qavs uchun soddalashtiraman. Yuqorida ildizda 6 minus ildizda 2 minus ildizda 6 yana minus ildizda 2 bo'lib qoladi mana bu joyda. Minus sansa qildirsak. Mahraj qaraydigan bo'lsak, ildizda 6 ni kvadrati minus ildizda 2 ni kvadrati. Ya'ni bu 6 minus 2. Shuni minus ikkinchisi. Xo'p. Ildizda 6 lar qisqarib ketdi. Yuqorida nima qoldi? Minus 2 ildizda 2 qoldi. Mahrajda bo'lsa 4 qoldi. Shuni minus ikkinchisini hisoblab qo'ysak yetarli. Qisqartirib olsam mana bu yoqda 2. Xo'p, minus ikkinchi darajasi degani nima degani bu? Demak, minus o'rdan o'shadi shuni. 2 taqsim ildizda 2 degani shuni kvadrati. Xo'p, 2 ni ildizda 2 ga bo'lsak, demak bu minus ildizda 2, shuni ham kvadratini hisoblab qo'ysak, oddiygina 2 degan javob kelib chiqadi. Demak, 2 degan javob akalitda turibdi. Navbatdagi 11-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 11-masala. Xo'p, mana shu ko'rinishdagi mana ifoda berilgan. Shu ifoda qaysi oraliqqa tegishli, shu son qaysi oraliqqa tegishli deb berilgan masalan shartda. Xo'p, birinchi o'rindan soddalashtirib olaylik. Ya'ni mahrajlarga e'tibor bersangiz, aniqroq qilib aytsam, ayirmasi bir turibdi emasdi. Demak, bu degani buni irratsionallikdan qutqarsak, mahraj yo'q bo'lib ketadi degani. Demak, mana buni irratsionallikdan qutqarib oladigan bo'lsam, buni qo'shmasiga ko'paytiraman, ya'ni shuni minusligiga. Bu ildizda 4 minus ildizda 3 ga ko'paytirsak, buni bo'lsa ildizda 5 minus ildizda 4 ga, bunisini ildizda 6 minus ildizda 5 ga, mana buni bo'lsa ildizda 25 minus ildizda 24 ga ko'paytiraveramiz. Natijada yuqorida ildizda 4 minus ildizda 3 mahrajda 1 bo'lib qoladi. Chunki bu yoqda ildizda 4 kvadrati minus ildizda 3 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, bu 4 minus 3 degani, bu 1 ga teng. 1 yozmasak ham bo'ladi. Xo'p, ikkinchisini yozaman. Ildizda 5 minus ildizda 4. Uchinchisi ildizda 6 minus ildizda 5. Demak, mana bular hammasini mahraji 1 ga teng bo'lib ketadi. Shu uchun yozmay ketyapman bularni. Ko'paytirganimizdan keyin. Va hokazo shu ko'rinishda ketar ekan, ildizda 25 minus ildizda 24. Endi e'tibor beraylik. Qisqaradigan nimalar bor bizlarda? Ildizda 4 da ketdi, ildizda 5 ham ketdi. Hop, qonuniyat qanaqa? Boshidan ikkinchisi qoldimi, ikkinchi o'rindagisi qoldimi, oxiridan ham ikkinchi o'rindagisi qoladi. Bunaqa tipdagi masalalarda. Demak, mana 24 dan bundan oldingi 24 bilan qisqarib ketadi. Natijada, hop, yakuniy javob nima bo'ldi? Ildizda 25 minus ildizda 3 bo'lib qoldi. Ildizda 25 dan 5 chiqsa, mana bundan bo'lsa 3 chiqadi. Endi e'tibor beringlar, mana bu ildizda 3 dan ham taqribiy ildiz chiqaraman. Taqriban 1.7 deb chiqarsak, shu 1.7 atrofidagi son 1.72 mi shunaqa, ya'ni 2.89 bo'lsa, hop, ayirib tashlaydigan bo'lsak, shu 3 nechidir ham chiqadi. Ya'ni 3.3 dan sal kattaroq son. No, bu nechchiligi chiqishi aniq emas. Masala shartda, chunki qaysi oraliqda deyilgan. Endi 3 nechidir bo'lgan son bu oddiygina 3 bilan 4 orasida bo'lishi ko'rinib qoldi. Xo'p, bu javob shunda C kalitda turibdi. Demak, navbatdagi 12-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 12-masala. 12-masalada tangens arc sinus -1/2 ni qiymatini hisoblang degan. Xo'p, birinchi buni hisoblashda mana bu ichkarida turgan arc sinus -2/1 qiymatini hisoblaylik. Demak, arc sinus bu toq funksiya. Toq bo'lgani uchun oldiga minus chiqaradi. Ya'ni natijada bu tangens minus, demak, arc sinus 2/1 degani bo'lib qoladi bu. Demak, buni ma'nosi nima? Arc sinus 2/1 ma'nosi nima? Qachon sinus 2/1 teng degani bu? Sinus u 60 gradusda 2/1 teng. Sinus 30 gradusda 2/1 teng. Bu aniqrog'i radian o'tadigan bo'lsak pi/6. Ya'ni minus pi/6. 30 gradus degani bu. Xo'p, endi tangens ham toq funksiya. Bu ham minus oldiga chiqaradi. Demak, bu tangens pi/6 degani. Tangens pi/6 dagi qiymati, demak, ya'ni bu
tanginus 30 gradusdagi qiymatda yozsak ham xato bo'lmaydi. Minus 1 taqsim ilzosda 3 yoki irratsionallikdan qutqarib qo'ysak, ilzosda 3 taqsim 3 ga teng bo'lib qoladi. Xo'p, bu javob B da turibdi. 13-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. Tengsizlikning butun yechimlari yig'indisini toping deb savol berilgan 13-masalada. Ya'ni mana bu ko'rinishdagi mana tengsizlik berilibdi. Shu tengsizlikni yechib, oxirida butun qiymatlar yig'indisini topish so'ralgan. Xo'p, bu tengsizlikni o'zini yechib olaylik birinchi o'rinda. Qulaylik maqsadida, ya'ni mana bu ildizdan qutulish maqsadida ildiz ostida x ni birorta bir y o'zgaruvchi deb belgilayman. Shunda demak x qiymati y kvadrat bo'lib qoladi. O'rniga shunday qo'yadigan bo'lsak, bu 3 ko'paytirilgan y kvadrat minus 5y plus 6. Makrajda bo'lsa y kvadrat minus 4 bo'lib qoldi. Shu katta y minus 3 dan. Demak, buni soddalashtiradigan bo'lsak, 3 ko'paytirilgan surat y minus 1, y minus y minus 2, y minus 3 ga ajralgan. Xo'p, makraj bo'lsa, makraji ko'paytuvchiga ajratsak, y minus 2, y plus 2 degani makraj. Shu katta y minus 3 dan. Demak, y plus 2 lar bir xil qisqartirib yuboramiz hozircha. Natijada qolgan narsani u yoqdan yozadigan bo'lsam, 3 ko'paytirilgan y minus 3 taqsim makrajda y plus 2 bor. Endi mana bu narsani tenglikni o'ng tarafidan chap tarafiga olib o'taman, tengsizlik aniqrog'i. Minus mana bu yoqda y minus 3 katta 0 bo'lib qoldi. Endi e'tibor beringlar, mana bu ikkalasi bir xil. Y minus 3 qavsdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsa, birinchisida plus 2 minus mana bu yoqda mana 1 bo'lib qoldi. Bu katta 0 ekan. Xo'p, buni endi soddalashtiradigan bo'lsak, nima ifoda hosil bo'ladi? Mana bunga demak y plus 2 ni makraj berib yuboraman. Y plus 2 ni demak makraj beradigan bo'lsak, natijada y minus 3 ko'paytirilgan, bu yoqda 3 minus demak minus y minus 2 bo'lib qoldi. Makraj bo'lsa y plus 2 bo'lib qoladi. Shu katta 0. Demak, buni ishlaydigan bo'lsak, ayiramiz. Bu yoqdan yozib ketaman. Natijada demak y minus 3 ko'paytirilgan. Birinchi ifodada 1 minus y makrajda bo'lsa y plus 2, xo'p, katta 0 bo'lib qoldi. Endi mana shu vaziyatda y lar o'rniga ilzosida x qo'yib yuboraman. Natijada ilzosida x qo'ysak, ilzosida x minus 3 ko'paytirilgan mana bu joyda. Demak, ilzos mana bu yoqda demak 1 minus ilzosida x taqsim, xo'p, makrajda ilzosida x plus 2 bo'lib qoldi. Bu katta 0. Shu vaziyatda endi e'tibor beringlar, mana bu joyda tashlab ketsak bo'ladi. Chunki buni qiymatlar sohasi hozir 0,2 dan cheksizgacha, ya'ni buni qiymati aniq musbatligi aniq. Ya'ni mana bunga ko'paytirib ketsak, tengsizlik ishorasi almashmaydi. Shuni shu yerda tashlab ketamiz. Natijada ildizda x minus 3 ko'paytirilgan. Minusga ko'paytirib yuboring mana shu narsani. Bu ildizda x minus 1 bo'lib qoladi. Natijada faqat tengsizlik ishorasi almashib qoldi. Xo'p, buni nollarini topadigan bo'lsak, mana buni birinchisi 0, x teng 9, ikkinchisi 0 bo'lsa x teng 1. Va bu yoqda aniqlangan soha ham bor. X qiymati katta yoki teng 3. X qiymati katta yoki teng 0 aniqrog'i. Ilzosida x bo'lgani uchun. Chizamiz. Demak, mana bunday mana chizadigan bo'lsak, x teng 1, x teng 9, demak interval. Xo'p, x oldilari to'g'ri turibdi. Shu uchun buni ishorasini plusdan boshlayman. Plus minus plus. Va mana bu yoqda mana x katta yoki teng 0 shart bor edi menda. X demak katta 0. Ya'ni bo'yaydigan bo'lsak, shu, ya'ni mana shu oraliq o'zgarmay qoladi. Ya'ni 1 dan 9 gacha bo'lgan oraliq. Demak, mana bu joyda yozib qo'yaman. X tegishli bo'ldi 1 dan 9 gacha. Mana bular kirmaydigan qavs, ya'ni dumaloq qavsda bo'ladi. Chunki tengsizlik ishorasi qat'iy turibdi. Xo'p, mana shu joyda eng chalg'ituvchi joyi qayoqda? Masalani boshiga, ya'ni dastlab ko'rinishga qaytadigan bo'lsak, x minus 4 makrajda turibdi. Ya'ni makraj kasr aniqlanish sohasiga ko'ra 0 dan farqli son bo'lishi kerak. Ya'ni mana shu joy o'zidan aytib ketsam bo'ladi. Mana x teng emas 4 deb. Shu uchun x teng emas 4, ya'ni 4 mana bu chiqqan oraliqda bo'lgani uchun
yechimdan chiqarib tashlayman uni. Natijada mana bu joydan x teng 4 ni chiqarib tashlaydigan bo'lsak, tengsizligi javobi quyidagicha bo'lib qoladi. Ya'ni 1 dan 4 gacha birlashma 4 dan 9 gacha. Tengsizligi javob mana shu bo'lib qoldi. Endi masala shartida bu tengsizligi yechim emas, butun yechimlar yig'indisini topib ber degan. Xo'p, bu tengsizligi butun yechimlar yig'indisini topadigan bo'lsak, bu oralig'ida 2, 3 bor. Keyingi oralig'ida 5, 6 va 7, 8 ham bor ekan. Xo'p, bular qo'shadigan bo'lsak, 5, 10, 16 plus 15. 16 plus 15 31 bo'lib qoladi. Demak, 31 degan javob B kalitda turibdi. Xo'p, demak, navbatdagi 14-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 14-masala. Xo'p, mana shu tengsizlik berilgan bo'lsa, shu tengsizlikning butun yechimlari yig'indisini toping deyilgan. Xo'p, birinchi o'rinda 25 o'zini tengsizligi chap tarafiga olib o'taylik. Xo'p, bu yoqda 25 kerak, 2 eksinchisi minus 10 eksinchisi minus plus 5 ni eksinchisi minus 25 katta yoki teng 0 bo'lib qoladi. Endi e'tibor beringlar. Xo'p, mana bu ikkita ifodadan 2 ni eksinchisini olib chiqadigan bo'lsak, bu yoqda 25 minus 5 eksinchisi bo'lib qoldi. Bu tarafdan bo'lsa, mana minus chiqaradigan bo'lsak, mana bu ikkala ifodadan, bu yoqda ham 25 minus 5 eksinchisi ifoda hosil bo'lib qoladi. Xo'p, endi bir xillari, ya'ni bir xil bo'lgan ko'paytuvchilari, bir xil bo'lgan sonlari qavsdan tashqariga olib chiqamiz. Natijada 25 minus 5 darajasida x ko'paytirilgan mana bunda 2 ni eksinchisi, bu yoqda bo'lsa 1 qolib ketdi. Katta yoki teng 0. Keyingi shuni ko'paytirib boraylik. Ya'ni x ishorasini x oldin to'g'ri qilish uchun. Minus 25 bo'ldi. Buni minusga ko'paytirib borsam 2 ni eksinchisi minus 1. Endi bu kichik yoki teng bo'lib qoladi. Tengsizlik ishorasi almashdi. Ya'ni minusga ko'paytirib bordim. Xo'p, mana bu 0 ni topadigan bo'lsak, birinchi ifodaning 0 x teng 2. Xo'p, mana bu 0 ni topadigan bo'lsak, buni 0 x teng 0. Ya'ni 2 ni eksinchisi teng 1 bo'lsa, faqat x teng 0 deb bajariladi bu. Xo'p, interval usuliga, ya'ni intervalga qo'yamiz. X teng 0 va 2. Xo'p, x ishoralari to'g'ri turgan bo'lsa, doim plusdan boshlanadi. Plus, minus, plus. Demak, manfiy bo'lgan oraliq kerak bu tengsizlikda. Ya'ni mana bu kichik 0 turibdi. Ya'ni mana bu oralig'i olishim kerak ekan. Xo'p, bu yoqda e'tibor beramiz. Hech qanaqa demak aniqlanish sohani buzmaydi bu. Birdaniga yozib ketsak bo'ladi. Demak, x tegishli deb 0 dan 2 gacha. Faqat segment qavsida bo'ladi bu, chunki tengsizlik ishorasi noqat'iy turibdi. Demak, bu oraliqdagi sonlar qaysilar? 0, 1, 2. Masala shartda shular yig'indisini topib beradigan, o'rtasiga plus qo'ysak bo'ldi. Demak, bu oxirgi javob 3 ga teng bo'lib qoladi. Xo'p, 3 degan javob bu D kalitda turibdi. Xo'p, navbatdagi 15-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 15-masala. 15-masalada, xo'p, mana bu ko'rinishdagi mana sistema berilgan bo'lsa, shu sistema necha jup yechimga ega deb savol berilgan. Xo'p, birinchi buni yechishda nima qilamiz? Birinchi tengligi o'zini kvadrat oshirib oraylik. Demak, birinchi tenglik kvadrat oshirdik. Ikkinchi tenglikdan bo'lsa, kelinglar y kvadrat topib qo'ying. Demak, bunda y kvadrat topib qo'yadigan bo'lsak, x kvadrat minus 36 bo'lib qoladi. Xo'p, birinchi tengligi bilan ishlaymiz. Kvadratga ko'taradigan bo'lsak, a plus b formulaga ko'ra, demak, birinchisi x plus y bo'ladi, plus 2 ko'paytirilgan ildiz ostida x kvadrat minus y kvadrat plus x minus y teng y kvadrat bo'lib qoladi. Xo'p, endi soddalashtiraylik. Y lar qisqarib ketadigan bo'lsa, natijada 2x plus 2 ko'paytirilgan x kvadrat minus y kvadrat bo'lsa, mana bu joyda plus teng y kvadrat. Mana bu joyga kelgandan keyin endi y kvadratni o'rniga x kvadrat minus 36 ni qo'yib yuboraman. Natijada 2x plus 2 ko'paytirilgan ildiz ostida x kvadrat minus, xo'p, o'rniga keltirib qo'yadigan bo'lsak, x kvadrat minus 36 teng y kvadrat ko'rinishiga kelib qoladi. Soddalashtiraylik. X kvadrat plus 2 ko'paytirilgan ildiz ostida, demak, mana bu x kvadrat minus x kvadrat plus 36 teng y kvadrat ko'rinishiga kelib qoladi.
x kvadratlar qisqaradigan bo'lsa, natijada 2x plus 2 ko'paytirilgan ildiz ostida 36 teng y kvadrat bo'lib qoldi. Demak, tengligi chap tarafida 2x plus mana buni 6 chiqsa 12 bo'lib qoldi. Endi y kvadrat o'rniga yuqorida topgan x kvadrat minus 36 ni keltirib qo'yamiz. X kvadrat minus 36. Xo'p, endi hosil bo'lgan mana bu chap tarafdagi 2x plus 12 ni o'ng tarafga yig'amiz. X kvadrat minus 2x minus 48 teng 0 ko'rinishiga kelib qoladi. Xo'p, buni ishlaydigan bo'lsak, x minus 8 x plus 6 teng 0 degan. Demak, bundan x1 teng 8, x2 teng minus 6 bo'lib qoldi. Endi mana shu joyga kelgandan keyin bitta aniqlanish sohaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Aniqlanish soha bu vaziyatda. Xo'p, birinchi ildizga qarasak, ya'ni dastlabki ko'rinishda ildiz ostida x plus y berilganda, ya'ni mana bu yoqdan yozaman. Demak, ildizda berilgani uchun mana bu 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Xo'p, xuddi mana shu ham. Bu ildiz ostida turibdi, mana bu ham ildiz ostida turgani uchun ikkalasini ham 0 dan katta yoki teng qildik va dastlabki ko'rinishda mana bu kvadrat yo'q edi, e'tibor bersangizlar. Va ildiz ostida, ya'ni ildizdagi ikkita son qo'shilganda doim musbat son hosil bo'ladi. Ya'ni bundan ham y 0 dan katta yoki teng deb aytib ketishim mumkin ekan. Xo'p, mana shu umumiy sistemani aniqlanish sohasi bo'lib qoldi. Endi birinchi mana bu birinchi va ikkinchi texnikada yozilgan sistemani shundoq qo'shib oladigan bo'lsak, natijada nima hosil bo'ladi? Xo'p, bunda qo'shib oladigan bo'lsak, y lar qisqarib ketib 2x katta yoki teng 0, ya'ni x katta yoki teng 0 tengligiga kelamiz va mana bu yoqda y ham katta yoki teng 0 tengligi hosil bo'lib turibdi. Endi mana bu ikkinchi tengligiga e'tibor beradigan bo'lsak, x katta yoki teng y bo'lishi kerak. Umumiy holatda aniqlanish sohani bitta qilib yozib qo'yadigan bo'lsak, x katta yoki teng y va bular ikkalasi ham 0 dan katta musbat sonlar. Xo'p, ana endi mana bu aniqlanish soha bo'yicha gapiradigan bo'lsak, x manfiy son qabul qila olmaydi, chunki bu 0 dan katta son. Shu uchun mana bu joydan x teng minus 6 degan yechim chiqarib tashlaymiz va x teng 8 degan yechim o'zini olamiz faqat x ga. Xo'p, endi x o'rniga 8 ni qo'yib y ga topib ko'raylik. Mana bu tenglik yozaman. Demak, y kvadrat teng x kvadrat minus 36 edi. Demak, y kvadrati topadigan bo'lsak, x o'rniga 8 ni keltirib qo'yaman. Shunda natijada mana bu 64 minus 36 bo'lib qolsa, y kvadrat teng, xo'p, 28 bo'lib qolar ekan. Bundan ham plus minus y qiymatini topsak, 2 ildiz ostida 7 bo'lib qoladi. Ya'ni y birinchi qiymat 2 ildiz ostida 7, y ikkinchi qiymati minus 2 ildiz ostida 7 bo'ldi. Endi mana bu narsaga e'tibor beraylik. Y ga mana bu joyda musbat son edi. Shu uchun mana bu javob o'z-o'zidan chiqib ketadi. Natijada xo'p, x teng 8 bo'lganda y teng 2 ildiz ostida 7 degan tenglamalar sistemasining yagona yechimi hosil bo'lib qoladi. Ya'ni mana bunday qilib yozib qo'yadigan bo'lsak, x y yechim shunda, demak x mana bu yoqda mana 8 bo'lganda y ga qiymati 2 ildiz ostida 7 bo'lib qoladi. Demak, jami hisobda necha juft yechim bor deyilgan shartida bir juft yechimga ega. Ya'ni bitta yechimga ega desak ham bo'ladi. Xo'p, bu A kalitda turibdi. Navbatdagi masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 16-masala. Xo'p, mana shu logaritmik tenglama berilgan ekan. Mana buni barcha haqiqiy ildizlar yig'indisini toping degan. Agar bitta bo'lsa, o'zini toping, deyilibdi. Xo'p, soddalashtirib olaylik. Xo'p, buni soddalashtirib olishdan oldin o'zi mana e'tibor beradigan bo'lsak, logaritm buzyapti deb bu yoqda ishi. Ya'ni LG ni, ya'ni o'nli logaritmni yo'qotib olaylik birinchi o'rinda. Xo'p, u uchun mana o'rtada ko'paytirish bor. Mana buni yozishim mumkin, ichkariga kirgizib olsam logaritm ichiga, u daraja bo'lib kirardi. Demak, bu LG 4 plus mana bu. Xo'p, bu shunda LG 3 darajasida 1 plus 1 taqsim 2x bo'lib qoladi mana bu narsa. Barobar mana bu joyda LG ichkarida 1 taqsim x plus 27 ekan. Shunaqa. Xo'p, qo'shishda logaritm asoslari ko'paytirilardi. Demak, ko'paytiradigan bo'lsak, LG 4 ko'paytirilgan. Shunda bu demak 3 darajasida 1 plus 1 taqsim 2x bo'lib qoldi. Asli yozib qo'ydim buni. Demak, bu LG
3 darajasida 1 taqsim x plus 27 bo'lib qoldi. Ana endi LJ'lari tashlab yuborsak bo'ladi. Hech qanaqa tengsizlik emas, tenglama bemalol tashlab yuborsak bo'ladi, qo'rqmasdan. Demak, natijada nima hosil bo'lib qoldi? 4 ko'paytirilgan 3 darajasida 1 plus 1 taqsim 2x teng bo'lib qolar ekan 3 darajasida hop 1 taqsim x plus 27 ga. Xo'p, mana buni o'zini parchalayman. Demak, 4 ko'paytirilgan 3 darajasida 1 ko'paytirilgan 3 darajasida 1 taqsim x ko'rinishida. Natijada bu yoqda 1 taqsim 3 darajasida 1 taqsim x plus 27. Mana shu joyda 3 ni 1 taqsim 2 eksinchisi birorta bir t o'zgaruvchisi deb oladigan bo'lsam, natijada mana bu ifoda 3 ni 1 taqsim eksinchisi t ni kvadratiga teng bo'lib qoladi. Chunki buni kvadratga ko'tarsa 2 lar sarf ketib 1 taqsim x hosil bo'lib qoladi. O'rnak qo'yaveraman. Demak, bu 4 kara 3 ko'paytirilgan, demak, mana bu narsani t deb oldik, teng bu yoqda. Mana bu t kvadrat plus 27 bo'lib qoldi. Demak, chap tarafdan o'ng tarafga yig'amiz. T kvadrat minus 12t plus 27 teng 0 bo'ladigan bo'lsa, demak, buni t minus 3, t minus 9 teng 0 qilib soddalashtiradigan bo'lsak, natijada t teng 3 va t teng 9 bo'lib qoladi. Xo'p, t deb e'tibor beringlar, mana bu narsani olgandik. Tenglashtiraman. Demak, t teng 1 taqsim 2, aniqroq mana t ni o'rniga mana buni qo'yaman demoqchiman. 3 1 taqsim 2 eksinchisi teng 3 bo'ladigan bo'lsa, demak, bunda 1 taqsim 2x teng 1 bo'lib qoladi. Xo'p, bundan x ni qiymati 2 dan 1 yoki 0.5 dagi ko'rinib qoldi. Xo'p, ana endi demak, ikkinchi holatda 3 ni 1 taqsim 2 eksinchisi teng 9 bo'ladigan bo'lsa, unda 3 ni 1 taqsim 2 eksinchisi teng bu 3 ni kvadrati degani. Xo'p, bundan 1 taqsim 2x teng 2 bo'ladigan bo'lsa, x ni qiymati 1 taqsim 4 lik ko'rinib qoldi. Demak, x teng 0.5 va x teng 1 taqsim 4 chiqdi. Xo'p, masala shartida adashmasam, masala shartida ildizlari xo'p, yig'indisini toping deb so'ralgan-di. Unda demak, ildizlar yig'indisini topadigan bo'lsak, ya'ni 0.5 bilan 4 dan 1 mana bu yoqda mana qo'shib qo'yaman. 0.5 qo'shilgan 4 dan 1 bo'lsa, buni demak 2 taqsim 4 plus 1 taqsim 4 qilsak, javob 3 taqsim 4 ga teng bo'lib qoladi. Demak, navbatdagi 17-masalani yechimini ko'rishib boshlaymiz. 17-masala. Y teng ildiz ostida katanginus x ko'paytirilgan 2 sinus x minus 1 teng 0 tenglamaning 0,2 pi oraliqdagi ildizlar yig'indisini toping deyilgan. Xo'p, mana bunday ko'rinishda ekan tenglamani o'zi. Shuni 0,2 pi orasidagi yechimlar yig'indisini topib bering degan masala shartida. Xo'p, birinchi yechimlar yig'indisini topishdan oldin tenglamani o'zini ishlab olaylik. Xo'p, aniqlanish soha. Katanginus x ildiz ostida bo'lgani uchun bu katanginus x o'zini katta yoki teng 0 deyishimiz kerak. Birinchisi. Va katanginus x teng 0 o'zini yechib qo'yamiz mana bu joydan. Katanginus x teng 0 degani oddiygina. Katanginus o'zi bilamiz, cosinus x taqsim sinus x edi. Bu 0 ga teng bo'lsa, faqatgina surat 0 ga teng bo'lsa yetarli. Sinus x 0 dan farqli son bo'lishi kerak. Demak, cosinus x teng 0 bo'ladigan bo'lsa, cosinus x bu y o'qi. Cosinus x aniqroq x o'qi bo'lsa, y o'qini ustida 0 bo'ladi demoqchiman. Demak, bu xususiy yechimda, buni yechimi pi taqsim 2 plus pi n. Ya'ni xususiy holatdan biri 6 ta. Endi ikkinchi, mana bu tengligi, ya'ni mana bu ikkinchi ifodani 0 ga tenglab oladigan bo'lsak, 2 sin x minus 1 teng 0 bo'lsa, bundan sin x qiymati 2 dan 1 bo'lib qoldi. Endi sin x teng tenglama yechimi x teng minus 1 ni k'inchisi arc sinus a plus pi n. Endi arc sinus degani sinus qachon 2 dan 1 erishadi? Pi taqsim 6 da plus pi ni mana bunday qilib qo'shib qo'yamiz. Xo'p, hozircha ikkita yechim chiqib qoldi. Mana bu yechim bilan, mana bu ikkinchi yechim. Endi aniqlanish soha bilan ishlay qolaylik. Mana bu narsa bilan o'zi eng chalg'ituvchi joyi mana shu joyda. Demak, mana bunday birlik aylanani chizib oladigan bo'lsak, mana birlik aylana bo'ladigan bo'lsa, mana bu y, mana bu x o'qi bo'ladigan bo'lsa, birinchi chorakda, ya'ni katanginus bo'yicha gapiryapman. Katanginus x bo'yicha. Katanginus x birinchi va uchinchi choraklarda musbat.
lekin biza mana bu yoqda sin 82 dan 1 tenglamani eshitdik hozir. Sin 82 dan 1 degan mana y o'qida 2 dan 1 mana bunday oladigan bo'lsa, mana bu nuqtada qiymatlari chiqaradi ikkita. Mana bu, ya'ni ikkinchi chorakdagi qiymatini olishimiz mumkin emas. Sabab mana bu yoqda katta anglisi x 0 dan katta yoki teng dedik. Ikkinchi chorakdagi qiymatini oladigan bo'lsak sinusi, u aniqlanish sohani buzadi. Shu uchun mana bu yechim yana yagona yechim sifatida olib ketiladi. Shu uchun mana bu tenglamaning yangi ko'rinishi, mana bu yoqda mana yozib qo'yaman. Pi taqsim 6, mana pi taqsim 6 desak mana shuni. Shuni ustiga yana qaytib kelish uchun 2pi ni qo'shib qo'yamiz ustiga. Demak, plus 2pi yoki 2pk. Uni ahamiyati yo'q. Bu yoqda endi k tegishli z. Ya'ni k bu yoqda butun son bo'lsa bo'ldi. Mana bu yoqda mana n tegishli z deb ketdik, bir-biridan farqli bo'lishi uchun. Endi mana bu tenglamani yechimini qaraylik 0-2pi orasida. Buni yechimini qaraydigan bo'lsak, k teng 0 bo'lganda x teng pi taqsim 6 bo'lar ekan. Yagona yechim adashmasam mana shu. Demak, n teng 1 qo'ysak 2pi dan oshib ketadi, n teng -1 qo'ysak 0 dan kamayib ketadi. Demak, mana bu sin 82 dan 1 yechimi faqatgina mana shu yechim bo'lib qoldi. Endi kattangisi x teng 0 yechimi, ya'ni mana buni yechimini ko'raylik bu oralig'ida. Demak, x teng pi taqsim 2 plus pi n yechimini ko'radigan bo'lsak, xo'p, bu joyda n o'rniga 0 qiymatini beradigan bo'lsak, x qiymati pi taqsim 2 bo'lib qoladi. Xo'p, n o'rniga 1 beradigan bo'lsak, buni qiymati x teng pi taqsim 2 plus pi yokida 3 pi taqsim 2 deb yozsak ham bo'laveradi. Xo'p, n o'rniga 2 ni beradigan bo'lsak oshib ketadi. N o'rniga -1 beradigan bo'lsak kamayib ketib qoladi. Xo'p, umumiy holda yechimlar qaysilar bo'ldi? Mana bu pi taqsim 6 bo'ldi va pi taqsim 2 bo'ldi va 3 pi taqsim 2 degan yechim hosil bo'ldi. Endi masala shartiga qaraydigan bo'lsak, ildizlar yig'indisi deyilgan. Ildizlar yig'indisi pi taqsim 6 plus pi taqsim 2 plus 3 pi taqsim 2. Demak, buni ham yozishim mumkin. 2pi plus pi taqsim 6 qiladigan bo'lsak, bu 13pi taqsim 6 degan javob bo'lib qoladi. Bu javob C kalitda berilgan ekan. Navbatdagi 18-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 18-masala. Xo'p, mana shu ko'rinishdagi mana tengsizlik berilgan bo'lsa, bu tengsizlik butun yechimlar yig'indisini toping deyilgan masala shartida. Xo'p, bu masalani ishlash eng oson yo'li aniqlanish sohadan ketish, ya'ni birini, ya'ni mana buni minusligini ikkinchi tarafa olib o'tib, yana kvadratga oshirib ishlasa ham bo'ladi. Eng oson usuli qanaqa? Mana buni aniqlanish sohasiga qaraydigan bo'lsak, x - 2 katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Ya'ni juft darajali ildizda turgani uchun. Endi mana buni ham aniqlanish sohasiga qaraydigan bo'lsak, bu juft daraja, ya'ni 4-darajali ildiz bo'lsa ham buni ahamiyati yo'q. Ya'ni nima demoqchiman? 4-darajali umuman olganda juft darajali ildiz ostidagi ifoda doim 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Ya'ni 6 - x ham 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Endi ikkalasini ham qanoatlantirgani uchun bitta sistema ichida yozamiz buni. Xo'p, natijada birinchisidan x katta yoki teng 2 bo'lsa, ikkinchisida x kichik yoki teng 6 degan yechim chiqib keladi. Xo'p, endi ikkala javoblari kesishtiradigan bo'lsak, umumiy javob 2 dan katta va 6 dan kichik bo'lib qoldi. Endi bu oraliqdagi sonlar x teng 2, 3, 4, 5 va 6. Yechim bo'lsa mana shu oraliqda bo'ladi, bo'lmasa yo'q. 2 ni qo'yib tekshiramiz. X teng 2 da. X teng 2 ni qo'yadigan bo'lsak, mana bu 0. Xo'p, bu 4-ildiz ostida 4 bo'ladigan bo'lsa yo'q, manfiy chiqib ketadi bu. Lekin bizlarda musbat chiqishi kerak. X teng 2 ni mana tengsizlikka olib borib qo'ysak, qanoatlantirmadi. X teng 3 qo'yadigan bo'lsak, x teng 3 da. Bu ildiz ostida 1, ya'ni 1 bundan 3 ayiradigan bo'lsak, 4-ildiz ostida 3. Demak, bu ham manfiy bo'lib ketar ekan. X teng 4 ni keltirib qo'yadigan bo'lsak, demak, x teng 4 da mana bu ildiz ostida 2, mana bu bo'lsa 4-ildiz ostida 2. Demak, x teng 4 qanoatlantirar ekan buni. Ya'ni mana bunday bo'lib qoladi. X teng 4 dagi qiymati ildiz ostida 2 minus 4-ildiz ostida 2. Demak, bu musbat son. Chunki 4-ildiz ostida 2 dan kichikroq son chiqqani uchun buni musbat deb ketsak bo'ladi. Xo'p, x teng 5 da ham musbat, x teng 6 da ham xuddi shunaqa musbat bo'ladi endi.
Xo'p, yechimlar yig'indisini toping deyilgan shartida mana bu 3 ta yechimni qo'shib qo'yadigan bo'lsak, ya'ni 4, 5, 6. Yakuniy javob 15 ga teng bo'lib qolar ekan. 15 degan javob shunda C kalitda turibdi. Xo'p, navbatdagi 19-chi masalani yechimini ko'rishga boshlaymiz. 19-chi masalani yechimini ko'radigan bo'lsak, ildiz ostida 3x kvadrat minus x kvadrat plus 4 teng a mana bunday mana ko'rinishdagi xo'p tenglama berilgan. Shu tenglama a ning nechta butun qiymatida yechimga ega bo'ladi deb savol qo'yilgan ekan. Xo'p, bu tenglama yechimga ega bo'lishi uchun mana buni javobi chiqishi kerak-da bizlarda. Ya'ni ildiz ostidan birorta bir aniqlanish sohaga tegishli bo'lgan son chiqarishimiz kerak. Xo'p, bu uchun qachon yechimga ega bo'ladi desa, hozir mana bu funksiyaga e'tibor beradigan bo'lsak, ani ya'ni koeffitsiyenti manfiy turibdi. Ya'ni bu shoxlari pastga qaragan parabola bo'ladi. Ya'ni buni qiymatlar sohasi mana bu ichkarida turgan funksiyani qiymatlar sohasi shunda. Xo'p, minus cheksizlikdan y0 gacha bo'lib qolar ekan. Demak, birinchi mana funksiyani, ya'ni ildiz ichida turgan funksiyani aniqlanish, ya'ni aniqroq qilib aytganda qiymatlar sohasini topaylik. Ya'ni y0 ni topa olaman. x0 ni topadigan bo'lsak, minus b taqsim 2a. Xo'p, b ni qiymati 3 ga teng, xo'p, a ni qiymati bo'lsa minus 1 ga teng bo'lib turibdi. Demak, bunda x0 qiymati 1,5 bo'lib qoldi. Tak, to'g'ri hisobladingmi shuni? Demak, bu b ni qiymati 3 to'g'ri-da. Endi y0 qiymatini topamiz. x0 qo'yib yuboramiz mana buni o'rniga. Demak, 3 ko'paytirilgan x0 minus x0 kvadrati plus 4. 3 ko'paytirilgan x0 o'rniga qo'yadigan bo'lsam, 1,5 minus 1,5 ni kvadrati plus 4 bo'lib qoldi. Soddalashtiraman. 4,5 minus mana bu 2,25 plus 4 bo'lib qoldi. Xo'p, buni soddalashtiradigan bo'lsak, mana bu 2,25 plus 4 ni qo'shadigan bo'lsak, 6,25 bo'lib qoldi. Ya'ni bu y0 qiymati 6,25 ga teng bo'lib qoldi. Xo'p, ana endi aytib qo'yaman o'rniga. Demak, funksiyani qiymatlar sohasi shunda mana bu yoqda yozib qo'ydim. Minus cheksizlikdan y0 gacha. Xo'p, minus cheksizlikdan y0 gacha deb ani qiymatini hisoblaydigan bo'lsak, y0 o'rniga mana buni qo'yaman. Demak, minus mana bu joyda minus cheksizlikdan 6,25 gacha ani qiymati bo'lib qoladi. Xo'p, endi mana bundan ildiz chiqaradigan bo'lsak, bu demak 0 dan kelar ekan mana bu joyda 2,5 gacha. Demak, mana bu a ga teng bo'lib qoldi. Xo'p, masala shartida nechta butun qiymatni yechimga ega degan? Bu oraliqdagi butun sonlar, demak 0, 1, 2. Demak, 3 ta butun qiymatida bu tenglama yechimga ega bo'lishini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, bu B kalitda turibdi. Navbatdagi 20-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 20-masala. f at x funksiyasining ko'rinishi mana bu f at x teng x plus 3 ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, mana bu ifodaning qiymatini topishimiz kerak ekan masala shartida. Xo'p, birinchi o'rinda so'ralgan narsaga e'tibor beradigan bo'lsak, ya'ni mana bu ikkita narsani alohida topa oladigan bo'lsak, keyin o'rniga yetib qo'ysak, oddiygina bo'lib qoladi. Bu uchun demak, birinchi mana buni topa olaman, ya'ni f at 2x o'zini topa olaman. Xo'p, eslatib o'taman, agar f at 1 so'rasa, x lar o'rniga 1 qo'yardik mana bu joyga. Endi f at 2x ni so'rasa, mana bu funksiyadagi x lar o'rniga 2x qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni shunda bu 2x plus 3 ga tengligini aytmoqchiman. Xo'p, f at x minus 1 qiymatini topadigan bo'lsak, mana bu funksiyadagi x larni o'rniga x minus 1 ni qo'yib yuboramiz. Demak, x minus 1 qo'yib yuboradigan bo'lsak, bu yoqda x minus 1 plus 3 bo'lib qolar ekan. Demak, bu x plus 2 ga teng bo'lib qoladi. Xo'p, o'rniga aytib qo'yamiz endi. Demak, so'ralgan funksiya bizlarda 3 f at mana bu yoqda mana 2x minus 2 f at x minus 1 edi. Xo'p, bu vaziyatda mana yuqorida f at 2x qiymatini topdik mana bu joyda. Xo'p, f at x minus 1 qiymatini ham mana bu joyda topib qo'ydim. Shuni o'rniga keltirib qo'ysak yetarli. Demak, natijada 3 ko'paytirilgan f at 2x ni o'rniga mana buni keltirib qo'ysam,
2x minus 3 minus 2 ko'paytirilgan ifat x minus 1 ni o'rniga bo'lsa mana bu ifodani keltirib qo'yaman. Ya'ni x plus 2 ni. Natijada 3 ko'paytirilgan 2x plus 3 minus 2x minus 4 bo'lib qoldi. 2x qisqarib ketadigan bo'lsa, bu 3 ko'paytirilgan minus 1. Mana bu ikkalasini ayirib qo'yadigan bo'lsak. Bu minus 3 ga teng bo'lib qolar ekan. Minus 3 degan javob A kalitda turibdi. Demak, navbatdagi masalaning yechimini ko'rishni boshlaymiz. 21-masala. Demak, A ko'paygan ifat x plus b ko'paygan ifat 1 taqsim x qiymati 1 taqsim x minus 2024 ko'rinishda bo'lsa, ya'ni mana bunaqa ko'rinishda bo'lsa, ifat x qiymatini topib bering degan masala shartida. Xo'p, mana shu tenglik berilgan bo'lsa, endi mana bu 1 taqsim x yo'qotishimiz kerak bo'ladi ifat x topish uchun. U uchun nima qilishimiz kerak? X lar o'rniga 1 taqsim x qo'yib yuboramiz. Xo'p, natijada x lar o'rniga 1 taqsim x qo'yib yuborsak, a ko'paytirilgan ifat 1 taqsim x plus b ko'paytirilgan ifat mana bu yoqda mana x teng x minus 2024 ko'rinishda bo'lib qoladi. Endi yuqorida berilgan narsani shuni pastiga tushirib yozaman. A ko'paytirilgan ifat x plus b ko'paytirilgan ifat 1 taqsim x teng bo'lar ekan 1 taqsim x minus 2024 ga. Masala shartida e'tibor beringlar, ifat x so'ralgan. Shu uchun mana bu yoqda bizlar 1 taqsim x kerak emas, ular ortiqcha. Ifat x topish uchun mana bu ikkita, ya'ni 1 taqsim x lar yo'qotishimiz kerak. Shu uchun yuqoridagi sistemani b ga, pastdagisini bo'lsa a ga ko'paytirib yuboraman. Natijada nima hosil bo'ladi? Xo'p, mana vaziyatda demak sistemani ayirib yuboradigan bo'lsak, natijada yuqorida b kvadrat ko'paytirilgan ifat x bu yoqda bo'lsa a kvadrat ko'paytirilgan ifat x bo'lib qoldi. Demak, tenglik o'ng taraflarini yozaman. bx minus 2024 b minus mana bu a taqsim x minus ta'sir qildirsak plus mana bu 2024 a ni o'zi bo'lib qoladi. Xo'p, endi bundan ifat x qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsam bir xil ifodani mana bu ikkalasini b kvadrat minus a kvadrat bo'lib qoldi. Natijada mana bu ikkalasini birga qilib yozib olamiz va mana bu ikkita ifodadan 2024 ni qavsdan tashqariga chiqaraman. Shunda demak, bunda b minus aniqroq b plus a bo'lib qolar ekan. Ekan b minus a. Mana buni oldida plus turibdi. Xo'p. Endi bizlarda masalan shartida yuqorida ham aytib o'tdim, ifat x funksiyani ko'rinishini topib ber degan. Shu uchun mana buni ifodani yo'qotishimiz kerak, ya'ni uni bo'lib yuboramiz. Ifat x teng bo'ladi shunda, demak, mana bu bx minus a taqsim x turaversin. Ko'paytirilgan 1 taqsim b kvadrat minus a kvadrat ko'rinishda qilsak mana buni minus, xo'p, bu yoqda 2024 ko'paytirilgan b minus a taqsim, demak, b kvadrat minus a kvadrat bo'ladigan bo'lsa, natijada, xo'p, mana buni qisqartirib yuboraylik. Ya'ni mana buni o'zi b minus a b plus a ga tengdi shartga ko'ra. Bular qisqarib ketadigan bo'lsa nima hosil bo'ladi? Xo'p, javoblarga e'tibor beraylik. Demak, mana bu a kvadrat minus b kvadrat ko'rinishda berilgan ekan. Shu uchun buni oldini minusga ko'paytirib yuboramiz. Xo'p, shunda bu 1 taqsim a kvadrat minus b kvadrat, buni o'zi o'zgarishsiz qoladi, a taqsim x. Xo'p, buni minusga ko'paytirib olsak, xo'p, buni oldiga minus chiqadigan bo'lsa, demak, mana buni o'rnini almashtirib qo'yaylik. Xo'p, a taqsim x minus bx bo'ldi. Mana bundan minus chiqarib bunga berib yubordim. Xo'p, endi mana bu joyda bo'lsa minus 2024 taqsim a plus b ko'rinishda bo'lib qolar ekan. Xo'p, bu ko'rinishdagi javob a kvadrat minus b kvadrat, demak, b kalitda turibdi. B kalitda turgan ekan. Xo'p, navbatdagi 22-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 22-masala. Integral 0 dan pi taqsim 4 gacha sinus 6-darajali x taqsim kosinus 8x. Mana shuni hisoblang debdi, aniq integralni. Xo'p, birinchi o'rinda integral o'zini olib olaylik, keyin chegara bo'yicha qiymatini hisoblab qo'yamiz. Yozaman. Demak, 0 dan pi taqsim 4 gacha mana bu narsani o'zini sinus 6x taqsim, mahraj o'zini mana bu bilan bir xil
bir xil ifodaga olib kelishimiz kerak. Ya'ni mana bu 6-darajali x turibdimi? Buni ham demak kosinus 6-darajali x ko'paytirilgan 1 taqsim kosinus kvadrat x ko'rinishida yozaman. Mana bu yoqda mana dx turaversin. Nimaga bu ko'rinishda yozildi? Yana bir qator yozdik, keyin shunda tushuntirish osonroq bo'lib qoladi. Demak, mana bu tangens 6-darajali x ko'paytirilgan 1 taqsim kosinus kvadrat x dx bo'lib qoldi. Endi mana shu vaziyatda mana e'tibor bersangizlar, 1 taqsim kosinus kvadratni differensial belgisi ostiga kiritadigan bo'lsam, u integral bo'lib kiradi. Demak, 1 taqsim kosinus kvadrat x dan integral tangens x beradi. Demak, xuddi mana shunday qilib yozadigan bo'lsak, integral 0 dan pi taqsim 4 gacha tangens 6-darajali x d, demak differensial ichida tangens x bo'lib qoldi. Endi mana shu vaziyatga kelganimizdan keyin tangens x ni birorta bir a ko'rinishda belgilab oladigan bo'lsam, endi chegara o'zgaradi. Demak, a1 qo'yaman. Chunki o'zgaruvchini almashtiryapman, chegara ham almashadi o'zgaruvchi almashgandan keyin. Tangens 0 bo'ladi. A1 qiymati. Demak, tangens 0 da, demak sinus 0 taqsim kosinus 0. Bu 0 bo'lsa, a2 ni qiymati tangens pi taqsim 4 ekan. Demak, bu 1 degani. Xo'p. Demak, chegarani yozadigan bo'lsak, mana bu joyda integral demak 0 dan 1 gacha mana bu, xo'p, a ni 6-si dA bo'lib qoldi. Bundan integral oladigan bo'lsak, oddiygina a ni 7-si taqsim 7 0 dan 1 gacha. Xo'p, bu endi Newton-Leibniz formulasi, ya'ni yuqoridagi chegarani qo'yib, pastki chegarani ayirib tashlasak yetarli. Ya'ni 1 taqsim 7 minus 0 taqsim 7, bu ham 1 taqsim 7 degan javob chiqib qoladi. Bu demak C kalitda turibdi. Demak, navbatdagi masalaning yechimini ko'rishni boshlaymiz. 23-masala. Y teng 1 taqsim 1 minus kosinus x plus 4 taqsim kosinus x funksiya, demak pi taqsim 6 3pi, pi taqsim 3 oraliqdagi eng kichik qiymatini toping. Demak, mana shu funksiyani pi taqsim 6 pi taqsim 3 oraliqdagi eng kichik qiymatini topish so'ralgan. Xo'p, mana bu tengsizlik bor. Ya'ni a kvadrat taqsim x plus b kvadrat taqsim y katta yoki teng. Xo'p, a plus b ni kvadrati taqsim x plus y dan. Ya'ni mana shu tengsizlikdan foydalanib ishlasak ham bo'ladi. Bu oddiyroq yo'li. Agar bu tengsizlik kimnidir yodida bo'lmasa, demak mana funksiyadan hosil olib, uni demak ekstremum bilan minimum nuqtasini topgandek hosil olasizlar va uni nolga tenglashtirib, agar nolga tenglashtirgan paytda chiqqan javob mana buni orasida bo'lsa, demak 3 ta qiymatni tekshirib ko'ramiz. Agar hosil olib nolga tenglagan paytda chiqqan javob mana bu oraliqda bo'lmasa, shu 2 ta qiymatni tekshirib ko'rardik. Lekin oddiyroq usuli mana bu. Ya'ni mana shu tengsizlikni yodlab qolinglar. Bundan keyin shunaqa masala tushsa, bu ancha qulayroq bo'lib qoladi. Demak, mana bu tengsizlik berilgan o'zi aniqroq funksiyani mana shu tengsizlikka moslashtirib olamiz. Ya'ni mana bu birinchisini 1 taqsim 1 minus demak kosinus x, ya'ni 1 kvadrat taqsim. Mana buni bo'lsa 2 taqsim kosinus x ko'rinishida yozib olaman. Katta yoki teng bo'ladi. Demak, a plus b. A bilan b ni o'rnida demak 1 bilan 2 turibdi. Ya'ni 1 plus 2 ni kvadrati taqsim demak makrajda bo'lsa x o'rnida. Mana bu 1 minus kosinus x. Y o'rnida bo'lsa kosinus x turibdi. Kosinus x qisqarib ketadigan bo'lsa, natijada demak mana bu narsa. Ya'ni 1 taqsim 1 minus kosinus x plus 4 taqsim aniqrog'i kosinus x katta yoki teng bo'lib qolar ekan 9 dan. Mana bilan mana qisqarib ketsa bir bo'ldi. Shuni o'zini 9 ga yozib qo'ysak bo'ladi. Demak, buni qiymatlar sohasi hozir shunda 9 dan plus cheksizligigacha bo'lib qoldi. Masala shartida bu funksiyaning eng kichik qiymati so'ralgan. Eng kichik qiymati bu oraliqda 9 ga teng bo'ladi. Demak, 9 degan javob B kalitda turibdi. Navbatdagi 24-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 24-masala. Kvadratga aylana ichiga chizilgan kvadrat perimetrining aylana uzunligiga nisbatini toping deyilgan. Ya'ni mana bu kvadrat bo'lsa, shunga aylana ichiga chizilgan ekan. Demak, kvadrat perimetrining aylana uzunligiga nisbatini topib bering degan masala shartda.
Xo'p, kvadrat tomonni birorta bir a deb belgilab oladigan bo'lsak, hamma tarafi a dan bo'ladi. Xo'p. Mana bu aylanani markazi bo'lsin. Aylanani markazidan aylanagacha bo'lgan masofa radius, xuddi shunaqa bu ham radiusga teng. Endi hozir mana bu masofa bilan mana bu kvadrat tomoni teng bo'lib qoldi. Ya'ni buni aytish mumkin 2r teng a deb. Ya'ni a ni qiymatini topadigan bo'lsak, yoki aniqroq r qiymatini topadigan bo'lsak, r bog'lab ishlaylik, a ga bog'lab ishlaylik. Nisbat olgan payt qisqarib ketadi. Demak, p ni topadigan bo'lsak, oddiygina kvadrat perimetr p barobar 4a, aylana uzunligi bo'lsa 2pr formula bilan topilardi. Demak, r o'rni ham a taqsim 2 ni qo'yib yuborsam, 2p ko'paygan a taqsim 2. Ikkilar qisqarib ketadigan bo'lsa, p ko'paygan a. Shunda o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak, natijada xo'p, 4 ta a taqsim mana bu yoqda mana pi a bo'lib qolar ekan. Buni javobi demak 4 ga pi taqsim 4 taqsim pi ga teng bo'lib qoladi. Demak 4 taqsim pi degan javob C kalitda turibdi. Demak, navbatdagi 25-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 25-masala. 25-masalada mana rasmda ko'rinishda mana shunday mana shakl berilgan bo'lsa, ya'ni aylanani ichiga to'g'ri burchakli uchburchak chizilgan va bu to'g'ri burchakli uchburchakka ichki aylana chizilgan. Ichki va tashqi aylananing radiuslari bo'lsa, uchburchak yuzini topishimiz kerak, ya'ni ABC uchburchak yuzini. Xo'p, eng oson usuli mana bu tarafini, ya'ni mana bu katetini A, mana bu tarafini B deb oladigan bo'lsak, hozir demak 90 gradusga tiralgan vatar bu diametr bo'ladi. Ya'ni mana bu AB ni diametr deyishimiz mumkin. Ya'ni mana bu masofa ham 25, ya'ni mana bu masofa ham 25 va mana bu masofa ham 25 bo'lib qoladi. Ya'ni to'g'ri burchakli uchburchakning demak 3-katetini birorta bir C deb olsak, shu C teng 50 ga teng bo'lib qoldi degani bu. Endi to'g'ri burchakli uchburchakka ichki chizilgan aylana radiusi bor. Ichki chizilgan aylana radiusi qaysi formula yordamida topilardi? Demak, ya'ni mana bu a plus b minus c taqsim 2 formula yordamida topsak ham bo'lardi, osonlardi. O'rniga qo'yamiz. Demak, r ni o'rniga 5. Xo'p, a plus b turaversin. C ni o'rniga bo'lsa 25 bo'lsa, ya'ni AB ni uzunligi 50 bo'lib qoldi mana bu yoqda. Taqsim 2. Ko'paytirib yuborsam, demak 10 teng a plus b minus 50 bo'ladigan bo'lsa, a plus b ni qiymati bundan 60 ligi ko'rinib qoladi. Xo'p, ana endi ichki chizilgan aylana radiusini ikkinchi formulasi bor edi. U qanaqa edi? R barobar 2s taqsim p degan formulasi bor edi. Demak, mana shundan foydalanib topsak ham bo'ladi yuzani. Ya'ni bu yuza shunda hozir mana ABC yuza bo'lib turibdi. Ya'ni mana bu uchburchak yuzasi bo'lib turibdi. Demak, s ABC ni yuzasini topishim uchun p ni bu yoqqa ko'paytirib 2 ga ham bo'lib olsak, p ko'paygan r taqsim 2 degan formula kelib qoladi. Demak, s mana bu yoqdan mana ABC deb yozib qo'yaman. P ni o'rniga mana p ni mana bu yoqdan topsak, a plus b plus c. A plus b ni qiymatini topdim 60 ligini. C ni qiymatini ham topdik mana bu yoqda 50 ligini. Ikkalasini qo'ysak 110. O'rniga qo'yib yuboraman. P ni o'rniga 110. 110 ko'paytirilgan. Demak, r o'rniga bo'lsa ichki chizilgan aylana radiusi, ya'ni 5 qo'yamiz. Taqsim 2. Qisqartirib oladigan bo'lsam, demak, mana bu yoqda 55 s barobar ya'ni s ABC ni yuzasi, ya'ni uchburchak yuzasi 55 kara 5 bo'lib, shunda demak 275 degan javob chiqib qolar ekan. Demak, bu D kalitda turibdi. Navbatdagi 26-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 26-masala. 26-masalada ABC to'g'ri burchakli uchburchak, mana ABC to'g'ri burchakli uchburchak berilgan ekan, chizmadagidek. Va AD tomoni CD va DE va EB tomonlari berilgan bo'lsa, xo'p, masala shartida mana bu shtrixlangan yuzani topishimiz kerak ekan. Xo'p, birinchi o'rinda mana bu CA tomonini topib olaylik, ya'ni mana bu tomon uzunligini topib olsak, jami 10 ga teng bo'lib qoldi. Endi e'tibor beramiz, mana bu DB tomoniga, DB tomonining uzunligini topib olsak, 5 plus 5 jami mana bu 10 bo'lib qoldi. Demak, uchburchak yozaman mana bu yoqdan BCD ga qaraydigan bo'lsak, bunda demak Pifagor teoremasini qo'llaydigan bo'lsak, mana bu tomonlari 6, 10 bo'ladigan bo'lsa, jami mana bu tomon 8 bo'lib qoladi. Ya'ni bundan yozamiz BC ni 8 bo'lishini. Ya'ni mana bu tomon mana 8 bo'lib qoldi.
Masala shartida mana bu shtrixlangan yuza so'ralgan. E'tibor beraylik. Mana bu tomon uzunligi bilan bu tomon uzunligi teng. Demak, undan kelib chiqadi. Mana bu yoqda mana bizlarda yozilgan AY kesma bu medianaligi. Mediana xo'p, uchburchagi o'zi chiqqan burchak qarshisidagi tomonga tushadi va shu uchburchak yuzini teng ikkiga bo'ladi. Ya'ni bundan nimani aytish mumkin? Mana bu yuzani S deb oladigan bo'lsak, mana bu yuzi ham S bo'lishini mediana bo'lgani uchun. Xo'p, ana endi hozir mana bu joyda uchburchak A D B ni yuzini topib, shuni ikkiga bo'lib qo'yadigan bo'lsak, bizlarda so'ralgan, ya'ni shtrixlangan sohaning yuzi kelib chiqadi. Endi uchburchak ADB ni yuzasini qanday topamiz? E'tibor beradigan bo'lsak, bu o'tmas burchakli uchburchak. O'tmas burchakli uchburchakning balandligi uning tomonni davomiga tushadi. Ya'ni mana bunday qilib bu yoqda balandlik tushirsak, bu uchburchak ichki burchaklar yig'indisi 180 dan oshib ketadi, u mumkin emas. Shu uchun mana bu tomondan, ya'ni B tomonidan mana shu uchburchakda balandlik tushiradigan bo'lsak, ya'ni mana bu BC tomon shu uchburchakning balandligiga teng bo'lib qoladi. Demak, buni aytish mumkin. S A D B uchburchagining yuzini balandligi 8 va balandlik tushgan tomon qilib mana bu tomonni olamiz, ya'ni 4 ni. Taqsim 2. Demak, bu shunda 8 kara 4. 32 bo'lsa 16 bo'lib qolar ekan. O'rniga keltirib qo'yadigan bo'lsak, S barobar 16 taqsim 2, ya'ni bu 8 degan javob chiqib qoladi. Demak, bu B variantda turibdi. Navbatdagi 27-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 27-masala. Xo'p, mana rasmda ABCD kvadrat berilgan bo'lsa va mana shu ma'lumotlar berilgan. Shundan foydalanib kvadrat yuzini topishimiz kerak ekan. Xo'p, birinchi e'tibor berib olaylik, bu kvadrat bo'ladigan bo'lsa, uni kvadrat hamma tomon teng. Va burchaklar 90 gradusdan bo'ladi. Xo'p, mana bu burchagi kelinglar mana alfa deb oladigan bo'lsak, mana burchagi, shunda bu burchak 90 gradus minus alfa bo'lib qoladi. Va C uchidagi burchak ham alfa bo'lib qolar ekan. Xo'p, endi mana bu uchburchakdan, ya'ni uchburchak ANM da kosinus, xo'p, alfani topaylik. Ya'ni mana bu tarafini kelinglar A, mana bu tarafini B deb oladigan bo'lsak, belgilash kiritib, shunda demak AD bilan CD ning uzunligi teng kvadrat bo'lgani uchun. Mana bu tomon A plus B bo'ladigan bo'lsa, bu taraf ham A plus B bo'lib qoladi, xuddi shunaqa. Mana bunda demak, mana bu yozgan uchburchagimda, ya'ni AND da kosinus alfani topaman. Kosinus alfa demak yopishgan katet A ning gipotenuza uchgani sifati. Xo'p, endi uchburchak xo'p, NCD da NCD da xo'p, topamiz kosinus alfani bunda ham. Demak, kosinus alfa teng bo'ldi yopishgan katet A plus B. Xo'p, qarshisidagi yopishgan katet oldi, gipotenuza 90 qarshisidagi, demak 4. Kosinus alfalar tengligidan, ya'ni mana chap tomonlar tengligidan o'ng tomonlar tengligi kelib chiqadi. Demak, ya'ni bundan kelib chiqadi A taqsim 3 bilan A plus 4 tengligi, A plus B taqsim 4 ni o'zaro tengligi aniqroq. Proporsiya qilsak, 4 ta A teng 3 ta A plus 3 ta B bo'ladigan bo'lsa, A ni yig'sam bu tarafa, A teng 3 ta B ligi kelib chiqib qoladi mana bundan. Demak, A ni o'rniga mana bunday mana 3 ta B ni yozadigan bo'lsak, umumiy kvadrat tomoni shunda mana bu yoqda xo'p 4 ta B ga teng bo'lib qolar ekan. A ni o'rniga mana bu yoqqa 3 B ni keltirib qo'yadigan bo'lsak. Endi uchburchakda, ya'ni mana bu shtrixlagan uchburchagimda mana e'tibor beringlar. Kosinus Pifagor teoremasini qo'llasak aniqroq, ya'ni mana bu uchburchakda mana Pifagor teoremasini qo'llaydigan bo'lsak, B ni kvadrati plus mana bu tomon 4B ni qavsda kvadrati 4 ni kvadratiga teng. Bundan demak 17 B kvadrat teng 16 bo'ladigan bo'lsa, B kvadrat teng 16 taqsim 17. Bu hozircha turib tursin. Endi masalani, ya'ni yuqorida so'ralgan shartga qaytadigan bo'lsak, S o'z ABCD ni yuzasi nima edi? Kvadrat tomoni 4B bo'ladigan bo'lsa, uni yuzasi 4B ni kvadrati bo'ladi. Ya'ni 16B kvadrat. B kvadrati mana bu yoqda mana topdim. Shunday o'rniga eltib qo'ysam, 16 ko'paygan 16 taqsim 17. Ya'ni bu 256 taqsim 17. Demak, buni ham soddalashtiradigan bo'lsak,
15,17dan 1 degan javobga kelamiz. Demak, bu C javobda turibdi. Demak, navbatdagi 28-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 28-masala. Demak, FG kesmani uzunligi 6 cm va ABCD EF muntazam 6 burchak bo'lsa, shtrixlangan soha, ya'ni mana bo'yalgan soha yuzini toping degan. Ya'ni shart mana bu yoqda ko'rinib turibdi. Xo'p, demak, yechimni boshlasak. FG kesma deb mana bu aytilgan mana 6 cm. Xo'p, bu muntazam 6 burchak deyilgan masala shartiga ko'ra muntazam 6 burchak bo'lsa, uni kelinglar ichki burchaklari bilan ishlaylik. Muntazam 6 burchak bo'lsa, uni bitta tashqi burchagini topish uchun beta teng 360 gradusi 6 ga bo'lsak, demak bitta tashqi burchagi 60 gradus bo'lsa, shuni ichki burchagi 120 gradus bo'lib qoladi. Ya'ni mana bu B burchak, shunda mana 120 gradus demoqchiman. Endi shartida muntazam deyilgan, unga ko'ra mana bu BC bilan AB taraf teng bo'ladi o'zaro. Teng bo'lganida mana bu top burchagi demak 30 gradus deb olsak bo'ladi, ya'ni 30 gradusdan. Chunki teng oluvchi burchak bo'lgandan keyin 30 bo'ladi uni burchaklari. Xo'p. Endi e'tibor beramiz. Mana bu burchak ham mana 120 gradus bo'ladigan bo'lsa, mana bu burchak 60 gradus bo'lib qoladi. Xuddi mana shunaqa. Demak, mana bu burchagimiz ham 120 gradus bo'lsa, bu burchaklar ham 30 gradusdan bo'ladi. Demak, mana e'tibor beramiz. Mana bu A burchak 120 gradus bo'ladigan bo'lsa, 30, mana bu burchak 90 ligi ko'rinib qoldi. Demak, mana bu C burchagi qiymati 120 gradus bo'ladigan bo'lsa, jami 120 gradus bo'lishi uchun mana bu burchak 60 gradus bo'lib qoladi. Bundan kelib chiqib aytishimiz mumkin, ya'ni mana A, C, G uch burchakda mana burchaklari 90-60 bo'lsa, mana bu burchagi ham 30 gradusligini. Bundan kelib chiqadi, mana bu 90 gradus bo'lishi, ya'ni to'g'ri burchakli uch burchak ekan bu. Xo'p, to'g'ri burchakli uch burchak bo'ladigan bo'lsa, bu shakl mana bu taraf 30 gradus bo'lsa, demak 30 gradus qarshisidagi katet gipotenzani yarmiga teng. Demak, bundan aytishimiz mumkin, mana bu tomoni uchligini. Xo'p, ya'ni muntazam 6 burchagi tomoni 3 ga teng ekanligini topib oldik. Ana endi bundan foydalanib, yuzani ham topib olsak bo'ladi osongina. Demak, 3 bo'lsa, mana bu taraf ham 3 bo'lib qoldi. Xo'p, shunda demak, mana bu taraflar 3 bo'ladigan bo'lsa, 3, ya'ni mana bu 3 burchakka qaraydigan bo'lsak, mana shtrixlagan burchagimi 3 va ular orasidagi burchak 120 bo'lsa, kosinuslar teoremasida mana bu tomon 3 ilzosida xo'p 3 bo'lib qoladi. Ya'ni A ilzosida 3 bo'lardi, A bo'lsa tomoni uni. Xo'p, ana endi mana bu 30 gradus qarshisida turgan katet, ya'ni 3 ilzosida gipotenuzani yarmiga teng degan xossa bor bizlarda. Yokida uni topishimiz ham shart emas ekan, e'tibor beringlar. Mana bu uchburchak, ya'ni AG katet deb tasavvur qiladigan bo'lsak, mana bu 9 ga teng bo'lib qoldi. Endi S topaman ACG uchburchak yuzini. Katetlar ko'paytmasini yarmiga teng, ya'ni 9 ko'paytirilgan 3 ilzosida 3/2 ga teng. Bu hozircha tursin. Endi kelinglar, mana bu uchburchak yuzasini toping. Uchburchak S, xo'p, FEG uchburchak yuzasini topadigan bo'lsak, mana bu taraf mana 30 gradus bo'ladigan bo'lsa, ya'ni mana 30 gradus qarshisidagi tomon 3, mana bu 6 bo'ladigan bo'lsa, Pifagordan EG kesmani uzunligini topadigan bo'lsak, demak 36 minus 9 27 bo'lsa, 3 ilzosida 3 ekan. Mana kesma uzunligi. Demak, katetlar ko'paytmasini yarmi. 3 ko'paytirilgan 3 ilzosida 3/2 ga teng bo'lib qolar ekan. Endi umumiy logikasini yozib tushuntiraman. Shtrixlangan sohani topishim uchun eng bir oddiy arifmetik usulda chiqarish usuli buni. Mana bu katta uchburchakdan, ya'ni mana bu ACG uchburchak yuzidan FEG uchburchak yuzini ayirib tashlasak, shtrixlangan soha yuzi qolib ketadi. Ya'ni mana bu qizilda bo'yab ko'rsatgan joyimi yuzi qolib ketadi. Demak, S, X deb qo'yaman mana bu yoqda. Demak, mana buni yuzasi 27 ildizda 3/2 minus mana bu yuza 9 ildizda 3/2. Natijada mana bu 18 ildizda 3/2 ga teng bo'lib qolsa, bu 9 ildizda 3 degan javob bo'lib qoladi. Demak, bu javob varianti B javobda ko'rsatilgan.
Navbatdagi 29-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 29-savol. Demak, ABC'da teng yonli trapetsiya berilgan ekan, mana bunaqa ko'rinishda va BC'ni A degan nisbati 3/1 MH mana o'rta chiziq bo'lsa va bizlarda mana OA vektor uchun mana bunaqa mana tenglik o'rinli bo'lsa, A taqsim B ni qiymatini toping deyilgan. Xo'p, yechamiz. E'tibor beradigan bo'lsak, mana bu AO vektorga mana e'tibor beradigan bo'lsak, mana chizmasida ham ko'rib turibsizlar. Vektor boshi mana A dan boshlangan deb tasavvur qilsak, mana bu vektor bilan mana bu vektor, mana e'tibor berasizlar. Ya'ni bunda aytishimiz mumkin, vektor boshi va oxirgi nuqtasini tutashtiruvchi kesma vektorlar yig'indisiga teng bo'ladi. Ya'ni bundan nimani aytish mumkin? AM vektorga bu yoqda mana MO vektori qo'shadigan bo'lsak, bizlarda AO vektorga teng bo'ladi degani bu. Hozir mana shundan foydalanib keltirib chiqaramiz qolgan narsalar. Xo'p, demak boshladik. Birinchi o'rindan endi mana bu berilgan narsalardan foydalanaylik. Bu demak teng yonli trapetsiya bo'ladigan bo'lsa, BCX mana buni BC'ni A degan nisbat 1/3 deb berilgan bo'lsa, BC'ni X o'zgaruvchi deb belgilaydigan bo'lsak, xo'p, mana bu yoqdan bitta mana bunday balandlik tushiradigan bo'lsam, bu yoq ham X bo'ladi. Demak, shunda AD ni mana masofani 3x deb olishimiz kerak, o'zi qoidasi bo'yicha. Xo'p, bilamiz, agar bu teng yonli uchburchak bo'ladigan bo'lsa, mana bu endi balandlik sifatida turgan bo'lsa, mana bu masofalar ham o'zaro teng bo'ladi. Bundan kelib chiqish aytish mumkin, mana bu masofalar ham x ligini. Shunda mana bular 3x qo'shilib 3x bo'lib, mana bu tengligi qanoatlantiradi. Qo'shilib mana bu x taqsim 3x bo'lib. Shu vaziyatda. Xo'p, endi mana bu o'rta chiziq deyilgan masalani shartiga ko'ra, o'rta chiziq bo'lgandan keyin mana bu balandligi ham mana bu trapetsiyani yon tomonini ham teng ikkiga bo'lib o'tadi bu. To'g'ri chiziq, ya'ni MO. Bundan foydalanib aytish mumkin, mana bu demak AHB uchburchagiga e'tibor beradigan bo'lsak, MO buni o'rta chizig'i. Shundan foydalanib o'rta chiziq o'zi uchburchagida asos yarmiga teng doim. Mana buni x taqsim 2 ga tengligini aytishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ana endi mana bu tengligiga qaraydigan bo'lsak, AB vektor e'tibor beramiz. Demak, AB vektor deganda mana vektor tushuniladi. Bu yoqda bo'lsa, mana AM vektor orqali qanday ifodalab olishimiz mumkin? Demak, AB vektori o'zi ikkita, demak, AM vektorga teng. Demak, bundan AM vektori topib oladigan bo'lsak, AB vektor taqsim 2 ga teng bo'lib qoladi. Demak, AM vektor o'rniga AB vektor taqsim 2 ni qo'yib yuborish mumkin degani bu. O'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak, AB vektor taqsim 2 plus mana bu demak MO vektor. MO vektor endi mana bu ko'rinish bilan, xullas mana qisqa qilib aytganda, mana bu ko'rinishni o'xshatyapmiz-da mana buni. Hozir demak AM bilan AB ga o'xshatdik mana birinchisiga. Endi bo'lsa mana bu BC bilan qo'yib o'xshatishimiz kerak mana bu MO ni. Demak, BC ni uzunligi mana bu yoqda mana x bo'lib turibdi. MO ni uzunligi bo'lsa x taqsim 2. Demak, bu bo'yicha ham aytish mumkin. MO vektor mana bu demak MO bo'ladi mana bu MO vektor teng bo'ladi deb BC vektor taqsim 2 ga. Xo'p, demak, MO ni o'rniga mana bu joyda BC vektor taqsim 2 ni keltirib qo'yaman. Demak, BC taqsim 2 teng bo'ldi AO vektorga. Endi AO vektor masala shartiga ko'ra yuqorida mana bunga teng. Shuni mana bu AO vektor o'rniga mana bu narsani shundoq keltirib qo'yadigan bo'lsak, natijada mana bu 1/2 ko'paytirilgan, demak, AB vektor plus 1/2 ko'paytirilgan BC vektor teng bo'lib qoladi. Demak, AO o'rniga buni qo'yib yozadigan bo'lsam, A ko'paytirilgan AB vektor plus B ko'paytirilgan BC vektori. Endi bundan ko'rinib qoldi A ni qiymati 2 dan 1 ga, B ni qiymati bo'lsa ham 2 dan 1 ga teng bo'lishi. Xo'p, masala shartida dastlab, masala shartida mana bu yoqda mana yozib qo'ydim. A taqsim B so'ralgan, A taqsim B ni topish so'ralgan.
A bilan B bir-biriga teng bo'lgandan keyin ular nisbatlari 1 ga teng bo'lib qoladi. Bu demak 1 degan javob C kalitda turibdi. Xo'p, 29-masalani javobi demak C kalit bo'ldi. Navbatdagi 30-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 30-masala. Konusning to'lash sirti asosining yuzidan 8 marta katta, konus balandligi 24 ga teng bo'lsa, konus hajmini toping degan masala shartida. Xo'p, demak, konusning to'lash sirti asosining yuzidan 8 marta katta. Demak, konus to'lash sirti mana S to'la, S asos yuzidan 8 marta katta ekan. Konus balandligi 24 ga teng bo'lsa, konus hajmini toping deyilgan masala shartida. Xo'p, konus to'lash sirti, demak, uni yon sirti va asos yuzasi. Konus yon sirti, demak, konusni mana bunday mana chizib oladigan bo'lsak, mana konus bo'ladigan bo'lsa, uni yon sirti. Mana buni mana radius deb oladigan bo'lsak, konus yon sirti PRL plus, ya'ni to'lash sirt deganda yon sirt plus asos tushuniladi. O'zi asosi bo'lsa, doira bo'lgani uchun PR kvadrat shu asosiy yuzasidan, ya'ni PR kvadratdan 8 marta katta deyilgan shartga ko'ra. Demak, bundan PRL teng bo'lib qoladi 7 PR kvadratga. P'lari shundoq qisqartirib oladigan bo'lsak, erlardan ham bittasi qisqarib ketsa, demak, L teng 7R bo'lib qolar ekan. Ya'ni buni yasovchisi 7R teng bo'lib qoldi. Demak, mana bu kesmani uzunligini 7R desak bo'ladi. Endi masala shartida o'zi berilgan, ya'ni konus balandligi 24 ga teng deb mana bu yoqda chiqib turibdi sharti. Xo'p, 24 ga teng bo'lsa, konus hajmini toping. Xo'p, bu yoqdan hozir R topib olsak bo'ldi. Konus hajmini osongina topib olsak bo'ladi. Demak, Pifagor teoremasi. R kvadrat plus 24 ning kvadrati teng bo'lib qoladi. Mana bu yoqda 7 ta R ni kvadratiga. Xo'p, demak, bunda R kvadrat plus 24 kvadrati teng 49 ta R kvadrat qilsak, 48 ta R kvadratning 24 kvadratini o'zini 24 kira 24 deb yozsam, bittasini qisqartirib olsak, mana bu yoqda 2, demak, buni ham qisqartirsak, R kvadrat teng 12 bo'lib qoldi. Xo'p, bundan R qiymati shunda 2 ilzosda 3 bo'lib qolar ekan. Masala shartida konus hajmi so'ralgan. Demak, konus hajmi 1/3 S asos ko'paytirilgan h. Ya'ni 1/3 PR kvadrat h desak ham bo'laveradi. Demak, 1/3 ko'paytirilgan pi ko'paytirilgan R kvadrat o'rniga 12 ni qo'yib yuborsam, h o'rniga 24 ni qo'yamiz. Mana buni qisqartirsak, demak, mana bu 4, 4 kira 24 96 pi bo'lib qoladi. Demak, umumiy javob 96 pi degan javob bo'lib qolar ekan. Bu C javob variantida ko'rsatilgan. Demak, navbatdagi 31-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. Xo'p, 31-masalada demak, A to'plam berilgan ekan bizlarda. A to'plamda xo'p, x, ya'ni 2 dan 4 gacha bo'lgan sonlar berilgan. Umumiy holatda mana x tegishli r. Birinchisini yozdim. Demak, B to'plamda qisqartirib yozib ketaveraman. 3 dan 7 gacha bo'lgan sonlar. Demak, C to'plamda aniqroq mana C ekan. Demak, bunisi demak B to'plam bo'ladi. B to'plamda bo'lsa 6 dan 8 gacha bo'lgan sonlar berilgan va D'sida yozib oladigan bo'lsak 3 dan 4 gacha bo'lgan sonlar va Y'sida shuni xo'p 6 dan 7 gacha bo'lgan sonlar berilgan. Va mana ko'rib turibsizlar, mana shu javoblardan qaysi biri to'g'ri, ya'ni teng kuchli to'plamni toping degan. Ya'ni D bilan Y ga ekan. Mana bu yoqda mana D bilan Y ni birlashmasiga teng kuchli to'plamni toping deyilgan. Xo'p, o'zi birinchi o'rinda D bilan Y ni birlashmasiga deyilgani uchun D bilan Y to'plami birlashmasini topib oldik. Demak, mana Y to'plam. Xo'p, D bilan Y ni birlashmasi degani D to'plamda mana bunday mana chizib oladigan bo'lsam, 3 dan 4 gacha bo'lsa, Y to'plamda bo'lsa 6 dan 7 gacha. O'zim uchun mana qisqartirib yozib olaman. Ya'ni D bilan Y to'plamda mana 3 bilan 4, 6 bilan 7 bor deb tasavvur qilamiz. Endi butun sonlarni yozib oldim.
Endi javoblarda mana shu 4 ta variantdan soddalashtirib chiqishimiz kerak. Qaysi birida mana shu, ya'ni 3, 4, 6, 7 degan kalit chiqib qolsa, ya'ni mana shu sonlar chiqib qolsa, shu javob varianti to'g'ri bo'ladi. Xo'p, bu javob varianti adashmasam mana B kalitda turibdi. Demak, B kalit soddalashtirib ko'ramiz. A birlashma B va kesishma C. Demak, A bilan B ni birlashmasi, ya'ni A va B ni birlashmasini oladigan bo'lsak. Xo'p, bu 2, 4. Birinchi o'rinda A bilan B ni birlashmasini topib qo'ya qoling. 2, 4. Chegarasidagi sonlar yozib ketyapman shunchaki. Ya bunda demak birlashmasini oladigan bo'lsak, shunaqa. 2, 4, 6, mana bu yoqda 2, 4, 3, 4, 6, 7 va 8 degani bo'lib qoladi. Orasidagi sonlar to'liq yozib chiqdim. Endi shuni C bilan kesishmasini yozsak, ya'ni mana bu to'plam C bilan kesishmasi. Ya'ni mana bu bilan kesishtirsak, xo'p, bu ikkalasida ham qatnashganlari tushuniladi unda. Demak, C bilan kesishtiradigan bo'lsak, 3, 4, 6, 7 degan kalit bo'lib qoladi. Ya'ni shu. Mana bundagi sonlar bo'lib qolar ekan. Ya'ni mana 3, 4, 6, 7. Ya'ni buni yozib qo'yishimiz mumkin. 3 dan katta yoki teng x katta yoki teng 4 yoki 6 dan katta yoki teng x katta yoki teng 7 ko'rinishda. Ya'ni mana shu bilan teng kuchli degani bo'ladi bu. Teng kuchli degani ikkalasi bir xil bo'lsin degani, bir xil bo'lsin degani o'zi aslida. Demak, shunda bu B javob varianti bo'lib qoldi. Qolganlarini tekshirib ko'rsangizlar, bular bilan bir xil chiqmaydi. Shu uchun hozir video cho'zilmasligi uchun birdaniga to'g'ri javob variantini yozib ketdik. Xo'p, demak, endi 32-masalani yechimini ko'rishni boshlaymiz. 32-masala. Demak, ABC mana shu ko'rinishdagi, demak 2025 xonali mana son berilgan bo'lsa va bu masalada ABC'lar turli raqamlar debdi masalaning shartida. Va shu ko'rinishdagi nechta son bor? Ya'ni 2025 xonali nechta son bor? Xullas, mana shuni ko'rinishdagi nechta kombinatsiya hosil bo'ladi, nechta son hosil bo'lishini topishimiz kerak ekan. ABC raqamlar bu yoqda turli raqam deb aytilgan masala shartiga ko'ra. Xo'p, mana e'tibor beraylik. O'zi 10 ta raqam bor. Bizlarda demak 10 ta mana raqam. Mana shuni o'zini oladigan bo'lsak, mana ABC ko'rinishda qolgani, mana ABC shunaqa ko'rinishda ketgan. Xo'p, birinchi xonaga 10 ta raqamdan 9 tasi kelishi mumkin. Sabab 0 birinchi xonada matematikada kelishi mumkin emas. Shu uchun demak mana bunga 9 ta kombinatsiya bo'ladi. Demak, B ga oladigan bo'lsak. Xo'p, B ga ham demak 0 kiritadigan bo'lsak, aytaylik mana 10 ta raqamdan 5 ni tanlaydigan bo'lsam, birinchi xonaga shu bitta 5 chiqib ketdi. Ikkinchi xonada 0 ishtirok etishi mumkin. Shu uchun bundagi kombinatsiyalar soni 9 ta bo'lib qoladi. Ya'ni birinchisida ham, ikkinchisida ham. Endi uchinchisida aytaylik, ikkinchi xonaga mana 0 keldi. 10 ta raqamdan 2 tasi chiqib ketgan bo'lsa, uchinchi xonaga 8 ta kombinatsiya qolib ketadi. Endi mana bular demak son, ya'ni yozilishi shart. Ya'ni bu bir-biriga bog'liq jarayon. Bog'liq jarayon kombinatorikada ko'paytirib topiladi. Ya'ni uchalasini mana bunday qilib ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak, 81 kara 8 demak 648 ta son hosil qilish mumkin ekan. Xo'p, bu D javob variantida turibdi. Xo'p, yuqoridagi masalalarni ishlash davomida xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, bu uchun alohida uzr so'rayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.